بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حق سبحانه وتعالى إناية بلن قرآن علم لرجع دائر سخبت لرمز ننبت تكس نباش ليمز قرآن علم لرجع دائر سخبت لرمز نباش لشتة أساس قلب أجن كتابمز زمانمز نمفسر لردن اللهم muhaddis, faqih, shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahullohning kitoblari Qur'on ilmi nomli kitoblaridan suhbatlarimizni davom ettirdik. Asosiy asos sifatida shu kitobni qo'limizga oldik. Bugungi mavzu vahiy to'g'risida. Vahiy o'zi nima? Vahiy to'g'risida atroflicha suhbatlarimizni davom ettiramiz. Bu to'g'risida Qur'oni Karimning o'zida payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning hadislariga oid vahiyning munosabati lug'at e'tiboridan, istiloh e'tiboridan qanday ma'nolarni kasb etish to'g'risida suhbatlashamiz. Ustozimiz Shayx rahimahulloh o'zlarining kitoblarida marhamat qilib vahiyga alohida bob ochib vahiy nomi bilan sarlavha qo'yib, uni ostida vahiyni ta'riflariga biz aytgan hozirgi biz olgan uslub, ya'ni shu hazratni uslublaridan olib aytganimizdek, vahiyga o'ziga xos ta'riflarni berganlar. Vahiy lug'atda tezkor va maxfiy xabar yo'llash ma'nosini bildiradi. Maxfiy xabar yo'llash va tezlik bilan xabarni bir kishiga yetkazsa shuni vahiy deydi. Bu lug'at e'tiboridan shunday. Alloh subhanahu va taolo vahiyni vahiy kalimasini avha, yuhi, vahyun kalimalarini Qur'oni Karimda bir necha joylarda ishlatgan va bir necha xil ma'nolarda ishlatgan. O'sha biz hozirgi lug'at e'tiboridan aytganimiz maxfiy va tezda yetkazishlik ma'nosida Qur'oni Karimda bir necha o'rinlarda kelgan. Mana Qasos surasi 7-oyatda Alloh taolo marhamat qiladi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Wa awhayna ila ummi Musa an ardi'ih. Fa idha khifti 'alayhi fa alqihi fil yammi wa la takhafi wa la tahzani. Inna radduhu ilayki wa ja'iluhu minal mursalin. Sadaqallohul azim. Demak, bu oyat karimada vahiyni insonga tabiiy ilhom ma'nosini Alloh taolo bildiryapti. Ya'ni aytyaptiki, mana Musoning onasi, ya'ni va Musoning onasiga deyapti Alloh taolo. Farzandini emizaverishlik, agar qo'rqadigan bo'lsa, uni daryoga tashlashligini va qo'rqmasdan, mahzun bo'lmasdan bu ishni qilishligini va albatta biz uni senga qaytarguvchimiz va uni rasullardan qiluvchimiz deb Alloh taolo vahiy qildi degan hozirgi o'qigan oyatimizda. Muso alayhissalomning onalariga vahiy qildik deyapti Alloh taolo. Va awhayna ila ummi Musa, Musoning onasiga vahiy qildik deyapti. Mana shu joyda Musoning onalari payg'ambar emasliklarini bil ittifoq ahli sunna va jamoa ulamolari tasdiqlashadi va buni barcha biladi, chunki boshqa bir Qur'on oyatlarida biz faqat payg'ambarlarni erkaklardan qildik. Biz faqat qachon rasullar tanlagan bo'lsak, ularning barchasi erkaklardan bo'ldi degan. Demak, Musoning onasi erkaklar sinfiga kirmaganligi uchun bu joydagi vahiy kalimasini insonga bo'lgan tabiiy ilhom deb tushunib imkoniyatimiz bo'ladi. Yana Qur'oni Karimda vahiy kalimasi hayvonlarga berilgan tabiiy instinkt, tabiiy g'ariziy ilhomni ham vahiy deb nomlagan Alloh taolo. Nahl surasida va uha robbuka ila nahl degan. Robbing
ariga, asalariga vahiy qildi degan. Ya'ni asalarini tabiiy jarayondagi uylarni qurib, asallarni to'plab bir joyda inson uchun manfaatli bo'ladigan asal uchun har xil narsalarni yeb tayyorgarlik qilishligini biz vahiy qildik degan Alloh taolo. Ya'ni unga tabiiy instinkt sifatida, tabiiy g'ariza ilhom sifatida unga biz joyladik degan ma'nosi bor. Uchinchi xil ma'noda vahiyni Alloh subhanahu va taolo ramz, ishora, ya'ni ishora yo'li bilan aytilgan gaplarni ham Alloh taolo vahiy deb nomlagan. Maryam surasida 11-oyatda Zakariyo alayhissalomni farzand ko'rishliklarining alomati o'laroq tillarini dunyo kalomiga joriy bo'lmay qolishligini aytgan paytida xabar berib aytadiki, "Fahoraja ala qaumihi minal mihrobi fa auha ilayhim an sabbihu bukrata wa ashiya." Zakariyo alayhissalom tashqariga chiqqanlarida odamlar u kishidan gap so'rashsa, ishora bilan Allohga tasbih va ertaga kech tasbih aytinglar deb buyurdilar. O'sha buyruqni gapirmadilar, ishora bilan aytdilar. Ana shu ishora bilan aytishliklarini Alloh taolo fa'auha ilayhim degan kalima bilan, vahiy kalimasi bilan bizga ifodalaydi. Bu joydagi vahiy kalimasi ramziy imo ishora bilan yonidagi odamga buyruq qilishlikni nomlayapti. Demak, uchinchi ma'nosida ramz va ishora ma'nosi bor ekan. To'rtinchi ma'nosi bor vahiyni. To'rtinchi ma'nosi shaytonning vasvasalari, shaytonning insonga bo'lgan chiroylik ko'rsatishlarini ham Alloh taolo Qur'oni Karimda vahiy deb nomlagan. An'om surasi da Alloh taolo marhamat qiladiki, a'udhu billahi minash shaytonir rojim. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا. mana shu oyat karimada xuddi shuningdek deydi Alloh taolo. Mana shunday qilib biz har bir payg'ambarga jins inson va jinlardan bo'lgan shaytonlarni dushman qilib qo'ydik. U o'sha inson va shaytonlar jinlardan bo'lgan shaytonlar inson va jinlardan bo'lgan shaytonlar bir-birlariga vasvas qiladilar. Men vasvas qiladilar deb aytayapman. Asli Qur'onda oyatda yuhi ba'duhum ila ba'din degan. Ba'zilari ba'zilariga vahiy qiladilar degan. Mana shu vahiy vasvas ma'nosida. Zuhrufal qawli g'urura. Jimjimador gaplar bilan vahiy qiladilar. Qiziq hodisa shu qayerda haq ahli bo'lsa, qaysi davrda haqni ushlagan ahli ilmlar bo'lsa, albatta ularga o'sha chiroyli so'zlar bilan, jimjimador gaplar bilan hujum qiladigan inson va jinlardan bo'lgan shaytonlar bo'ladi. Mana shu hujumni Alloh subhanahu va taolo ularni o'zaro bir-birlariga vahiylari deb nomlagan. Ikkinchi vahiyni tushunmadim debdilar. Ikkinchi zikr qilgan vahiyimiz shu hayvonlardagi tabiiy instinkt, tabiiy ilhomiy g'ariza. Mana bir hayvon tabiiy tarzda o'zi tartib bilan, intizom bilan bir ishga harakat qilayotgan bo'lsa, o'sha Qur'oni Karimda ilhomni vahiy deb nomlayapti. Va auhayna ila nahl deyapti. Nahlga, ya'ni asalariga biz vahiy qildik shuni deyapti. O'shani ikkinchi sirada zikr qildik. Yana o'sha shaytonlarni bir-biriga vasvasasiga vahiy deb nomlangani, yana An'om surasini quyidagi oyatida kelgan. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Va inna shayatin la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum. Ya'ni mu'minlarga Alloh taolo ogohlantiryaptiki, sizlar bilan tortishishlik uchun shaytonlar vahiy qiladilar, ya'ni vasvas qiladilar. Bu yerda vasvas qiladilarni Alloh taolo vahiy qiladilar deb ifodalayapti. Nima vahiyni mana yana bitta turini ko'rdik. Beshinchisi Qur'oni Karimda bu ham bor. Beshinchisi farishtalarning Alloh taolodan oladigan buyruqlarini ham Alloh taolo vahiy deb nomlagan. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Mana Anfal surasida
marhamat qiladiki 12-chi oyatda a'udhu billahi minash shaytonir rojim iz yuhi robbuka ilal malaikati anni ma'akum fathabbitu alladhina amanu al-aya oyat oxirigacha shunday ketgan. Ya'ni eslang ey Muhammad alayhi salom robbingiz maloikalarga vahiy qilganini eslang. Bu Badr g'azotida, Uhud g'azotida bo'lgan hodisalarga tegishli shu farishtalarga Alloh subhanahu va taolo buyurgan buyruqlarini Qur'oni Karimda vahiy deb nomladi. Mana lug'at e'tiboridan biz demak tushundik. Vahiy nima ekan? Vahiy maxfiy holatda, ya'ni boshqa taraflar, boshqa toifalar bilmagan holatda ba'zi bir toifalarga xabar yetkazishlikni vahiy deb nomlanar ekan lug'at e'tiboridan. Bu jihatdan qaraganimizda farishtalarga aytilgan buyruq, insoniyatga yuborilgan ilhom, ilhomga o'xshagan narsalar, ya'ni hayvonlarga berilgan instinktlar, tabiiy g'arizalar barchasi vahiyni lug'at ma'nosining ostiga kirar ekan. Xo'p, endi vahiyni istilohiy ma'nosi nima? Istilohiy ma'nosi shuki, vahiy Alloh taoloning bandalari ichidan o'zi tanlab olgan shaxsga o'zi iroda qilgan hidoyatni tez va maxfiy ravishda bildirishga aytiladi. Qaytaraman, vahiy Alloh taoloning bandalari ichidan birini tanlab olib, o'sha shaxsga o'zi iroda qilgan hidoyat, ya'ni Alloh o'zi xohlagan hidoyatni, to'g'ri yo'lni tez va maxfiy ravishda bildirishga aytiladi. Bu payg'ambar alayhi salomga nozil bo'ladigan, payg'ambarlarga nozil bo'ladigan vahiyning ta'rifi. Vahiy payg'ambarlarga nisbatan mutlaq, mana Odam alayhi salomdan to Muhammad alayhi salomgacha kelgan payg'ambarlarning barchasiga vahiy 3 xil turda kelgan. Buni Qur'oni Karim Shura surasida bizga ifoda qilib aytadi Alloh subhanahu va taolo marhamat qiladi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Wa ma kana li basharin ay yukallimahu Allahu illa wahyan aw min wara'i hijab aw yursila rasulan fayuhiya bi idnihi ma yasha innahu alimun hakim. Sadaqallohul azim. Allohning bashar bilan gaplashmog'i hech bo'lmagan, ya'ni Alloh hech bir banda bilan gaplashmagan. Bu yerda hasr ifodasi bilan Alloh taolo kimlar bilan gaplashganligini hasr qilishlik uchun faqat payg'ambarlar bilan vahiy vositasi, ya'ni o'sha biz hozirgi istilohiy ma'nodagi vahiy vositasini aytayotgan paytida hasrni ifoda qilib aytayapti. Bashar bilan gaplashmog'i bo'lmagan, faqat vahiy bilan bo'lgan. Bu bir. Ikkinchisi parda ortidan bo'lgan. Yohud elchi yuborgan va u zotning izni ila xohlagan narsasini vahiy qilgan. Albatta Alloh olidir va o'ta hikmatlidir, deyapti bu oyat kalimada. Mana shu jihatdan demak vahiy birinchi ta'kidlaganimizdek Alloh taolo tomonidan bandasiga maxfiy ravishda tezda bir xabarni yetkazishga ifoda qilar ekan. Ikkinchisi parda ortidan. Parda ortidan vahiy jo'natar ekan. Parda ortidan vahiy jo'natishi qanday bo'ldi? Musa alayhi salatu vassalomga o'rtada farishta vositasisiz to'g'ridan to'g'ri Musa alayhi salom tushunadigan lug'atga Alloh taolo vahiyni nozil qilishi. Buni varoi hijab deyiladi. Parda orqali Alloh taolo Musoga vahiy jo'natgan. Uchinchi turi elchi yuboradi. Bu bizni payg'ambar alayhi salomga, boshqa payg'ambarlarga kelgan vahiy farishtasi vositasida vahiyni jo'natishlik. Ya'ni bu vahiy farishtasi kim? Jabroil alayhissalom orqali vahiyni jo'natishlik. Endi demak mana vahiyni lug'at e'tiborini ko'rib chiqdik va vahiyni istilohiy e'tiborini ko'rib chiqdik. Istilohiy e'tiborida faqat payg'ambarlarga keladigan vahiy u hidoyat ma'nosida, Alloh subhanahu va taolo eng to'g'ri yo'lni ko'rsatish ma'nosida payg'ambarlarga yo'l ko'rsatadi. Ularga yo'l ko'rsatayotgan paytda yo hijob ortidan gapiradi to'g'ridan to'g'ri yoki bir farishta jo'natib unga o'zining hidoyatini, ta'limini berar ekan. Endi o'sha bir farishta orqali o'zining hidoyatini, ta'limini yetkazishlik
ma'nosini ham bir necha o'rinlarga bo'lishgan. Payg'ambar alayhisolat va sallamga nozil bo'lgan vahiyni o'rganib chiqadigan bo'lsak, bu vahiy dastlab tush orqali, sodiq tushlar orqali yuzaga kelgan. Buni Imom Buxoriy rivoyat qilgan, Oysha onamizdan rivoyat qilingan hadisda aytilganki, Oysha onamiz payg'ambar sallallohu alayhi va sallamga vahiyning boshlanishini ta'riflaganlarida marhamat qilganlarki, eng avval vahiy ru'yoyi sodiqa soliha bilan boshlandi, ya'ni o'ngdan keladigan tushlar bilan boshlandi. Payg'ambar alayhissalom nimani tushda ko'rsalar, kunduzi xuddi subuh oydin kundek o'sha tushlari kunduzi o'ngidan kelaverardi. Mana shu dastlabki o'sha 6 oy, 6 oy deyiladi, 6 oy payg'ambar alayhissalom shunaqangi tushlarni ko'ra boshladilar. Bunga o'xshagan yana Ibrohim alayhissalomga ham tushlarida bo'lgan vahiyni Qur'oni Karim o'zi ta'riflagan. Ibrohim alayhissalom o'zlarining o'g'illarini qurbon qilishlik to'g'risidagi amrni, buyruqni tushlarida olganlar. Tush payg'ambarlarga nisbatan vahiyni buyruq ya'ni vahiy amal qilinishi lozim bo'lgan vahiylar turiga kiradi. Masalan, sizni bizlar ko'rgan tushimiz o'ngimizga uyg'onganimizdan keyin amal qilishimiz vojib bo'lgan vahiylar turiga kirmaydi. Ya'ni u bunaqangi status deymiz, bunaqangi maqom kasb qila olmaydi. Lekin payg'ambarlar tushlarida nima ko'rishsa, ularga vahiy sifatida buyruq hisoblanadi. Demak, birinchi tur tush sifatida kelgan. Bizni payg'ambar alayhissalomga ham, boshqa payg'ambarlarga ham tush vahiy sifatida hisobga o'tgan. Ikkinchi bir turi bor, payg'ambar alayhissalomning oldilariga farishta vahiyni olib keladi. O'zi ko'rinmasdan turib vahiyni payg'ambarimizga yetkazadi. Buni mana Ibn Abu Shayba va Bayhaqiylar Shu'abul Iymonda qilgan rivoyatda Ibn Mas'ud radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, Ruhul Amin meni qalbimga soldiki, albatta hech bir jon o'z rizqini mukammal olmay turib o'lmaydi degan ma'noda hadis. Mana bu Ruhul Amindan murod Jabroil alayhissalom. Jabroil alayhissalom meni qalbimga soldiki deb hadis boshlanyapti. Bu payg'ambar alayhissalomga yuborilgan vahiyni bir turi. Qur'oni Karimda buni tilovati bo'lmasa-da, lekin payg'ambarimizga kelgan vahiylardan bir turi hisoblanadi. Xo'p, ikkinchi vahiyni turi payg'ambar alayhissalotu vassalomning quloqlariga xuddi qo'ng'iroqni jaranglashiga o'xshagan ovoz bilan keladigan vahiy edi. Bunga ham hadis shariflarda payg'ambar alayhissalom vahiyni turlarini aytganlarida bu qo'ng'iroq singari jaranglab keladigan vahiy turining og'ir ekanligini, u zotga juda ham qiyin kechishligini aytganlar. Bu hadis shariflarda, demak, bu ham kelgan. Buxoriy rivoyat qilgan hadisda mana Xoris ibn Hisham radhiyallohu anhu rivoyat qilgan ekanlar, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam vahiyni turlarini zikr qilganlarida ba'zida qo'ng'iroq jarangi kabi keladi, shunisi menga juda ham og'ir deb hadisda buni ifoda qilganlar. 4-tur holati farishta payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning o'zlarini oldilariga inson suratida keladi. Odam suratida kelib o'zini vahiysini, ya'ni o'ziga yuklatilgan vahiyni Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga bildirib ketadi. Rivoyatlarda mashhur bor, Jabrol alayhissalom payg'ambar alayhissalomni oldilarida erkak kishi shaklida bir necha bor kelganlar. Mana Ihson hadisi bor. Ihson hadisida ham o'sha Jabrol alayhissalom o'zlari kelib, to'g'ridan-to'g'ri ba'zi narsalarni aytib ketganlar. Ko'p sahobalardan rivoyat qilingan va ulamolar buni tasdiqlagan gaplardan biri, sahobalardan Dihyatul Kalbi degan bir sahoba bo'lganlar, o'sha kishining suratlarida bir necha bor kelganlar. Endi 5-chi holati payg'ambar alayhissalomga vahiy farishtani o'z asl suratida kelib vahiy qilishligi bo'lgan. Bu o'sha Vadduha vallayli iza saja oyatlari nozil bo'lganda payg'ambar alayhissalom farishtani mutlaq o'zini suratida ko'rganliklari rivoyati kelgan.
Buni mana Jobir ibn Abdulloh roziyallohu anhudan rivoyat qilingan. Oldingi suhbatlarimizda ham buni aytganmiz, esimizda bo'lsa, payg'ambar alayhissalomni o'sha ovoz osmondan ovoz eshitganlari, iqroni, ya'ni g'orda, Hiro g'orida iqroni vahiysini olgandan keyin qaytib kelayotgan paytlarida yo'lda juda bahaybat suratda yer osmonni to'ldirib o'zlarini kursida o'tirgan Jabroilni ko'rganlari va qo'rqib uyga borib meni o'rab qo'yinglar, zammiluni, dassiruni deb o'zlarini titroq bosganligi va shuni ortidan ya ayyuhal muddassir qum fa anzir oyatlari nozil bo'lganligi rivoyati bor, buni Buxoriy rivoyat qilgan. Endi 6-chi bir turi bor. 6-chi tur Alloh subhanahu va taolo payg'ambar sallallohu alayhi va sallamga Mirojda Miroj kechasida buyurgan buyruqlari. Bu joyda demak o'sha mivaroi hijab, o'rtada vosita farishta yo'q. Alloh taoloni o'zi payg'ambarimizga o'sha hijob ortidan qilgan vahiysiga aytiladi. Demak mana hozirgi suhbatimiz bo'yicha vahiylarni turlarini, 6 darajadagi turlarini ko'rib oldik. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga bu jihatdan, vahiy kelish jihatidan 6 xil uslubda kelar ekan. Demak suhbatimizda bularni hammasini aytdik. Bularga hammasiga sahih rivoyatlarimizda dalillar bor. Bularni ham ishorasini aytdik. Endi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga nisbatan vahiyning darajalari qancha? Nechta turda vahiy bor? Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamni ta'riflagan paytda Alloh taolo Najm surasida aytadiki: "A'udhu billahi minash shaytonir rojim, bismillahir rohmanir rohim. Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha" degan. Ya'ni bu payg'ambar havodan gapirmaydi. Ya'ni o'zining havoyi nafsidan olib chiqib gapirmaydi. In huwa illa wahyun yuha. U gapirsaki, mana shu narsa vahiy bo'ladi. Bu yerda in huwa illa wahyun yuha, in bilan illa kalimasi ishtirokida aytilgan gap faqatgina degan ma'noni ifoda qiladi, hasrni bildiradi. Rasulullohning gaplarining barchasi vahiy hisoblanadi degan ma'no kelib chiqadi. Mana shu joyda nozik bir nuqta bor. Nozik nuqta deganda payg'ambar alayhissalomga nisbatan hamma gaplari vahiy hisoblanadi degan ta'rifni o'tgan suhbatimizda ham aytdik. Bu mutlaq zikr qilingan bo'lsa-da, buni qaytlaydigan ba'zi rasulullohning o'zlaridan hadislar bor. Demak, shu ma'noda unga ham sal ishora berib o'tamiz. Xo'p, payg'ambar alayhissalomdan sodir bo'lgan har bir so'zni 3ga bo'lgan ulamolar, ya'ni har bir so'zni biz vahiy deb ta'rifladik. Payg'ambar alayhissalom faqat vahiy gapiradilar. O'sha vahiyning turi, darajasi 3ta. Birinchisi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan sodir bo'lgan hadislar, hadisi shariflar, buni ta'rifini aytamiz. Ikkinchisi payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan sodir bo'lgan lekin hadisi qudusiy sifatida e'tirof qilingan hadislar. Hadis bilan hadisi qudusiyning farqi bor. Buni ham hozir ta'rifini aytamiz. Uchinchisi Qur'oni Karim. Mana payg'ambar alayhissalomga vahiy qilingan Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan muborak zabonlaridan chiqqan har bir so'z shu 3ta so'zdan boshqa narsa emas. Bularning barchasi vahiy va bularni darajasi 3ga bo'linadi. Birinchi eng yuqori darajada Qur'oni Karim turadi. Bu mutlaq Alloh subhanahu va taoloning o'zidan, ya'ni ta'rifiga o'tsak shunday ma'nosi. Qur'oni Karim Alloh subhanahu va taolodan ham ma'nosi ham harflari ham Alloh taoloning o'zidan. Jumlalar ham Alloh taoloning o'zidan. Qur'oni Karimning oyatlarini biror harfiga payg'ambar alayhissalomning ishtiroklari yo'q. Na uni bekitganlar va na unga narsa qo'shganlar, balki borini keltirganlar. Qur'oni Karim har bitta harfi, har bitta jumlasi Alloh taolo tomonidan nozil qilingan, uni payg'ambar alayhissalom faqat yetkazish bilan mukallaf bo'lganlar xolos. Mana Qur'oni Karimning vahiy darajasi shu. Ikkinchi o'rinda turadigan vahiy bu hadisi qudusiy. Hadisi qudusiyni jumhur ulamolar ta'riflab aytadiki, hadisi qudusiy deb payg'ambar sallallohu alayhi va sallamni o'z robbilaridan rivoyat qilib aytib bergan hadislarga hadisi qudusiy deyiladi. Ya'ni payg'ambarimiz robbidan rivoyat qilib keltirgan hadislar
hadisi kudusiy deyiladi. Hadis shu ma'noda Qur'oni Karim oyatlardan keyingi o'rinda turgan vahiy hisoblanadi. Uchinchi o'rindagi vahiy Alloh subhanahu va taoloning payg'ambari Muhammad sallallohu alayhi va sallamdan sodir bo'lgan hadislar. Hadisni ta'rifini o'tgan suhbatimizda ham aytganmiz. Hadis nima desa, lug'atda so'z o'zi, gap. Bir narsani gapirishlik hadis deb istilohda ishlatiladi lug'atda. Uni hadis ulamolarining istilohida esa payg'ambar sallallohu alayhi va sallamdan sahih sanatlar bilan, ya'ni osor bo'lib bizga yetib kelgan gap, ishlari, taqrirlari, xalqiy sifatlari, xulqiy sifatlari hamda tarjimai hollariga hadis deyiladi. Qaytaraman. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytdilar, payg'ambar sallallohu alayhi va sallam qildilar, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam indamadilar, payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning sifatlari mana mundoq edi, payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning xulqlari mana bunday edi, payg'ambar sallallohu alayhi va sallam falon yili tug'ilib, piston joyda o'tib, piston joyga hijrat qildilar, falon joyda vafot topdilar degan jumlalarning barchasi hadis istilohiga kiradi. Oldingi suhbatimizda aytganimizdek, mana shu hadis istilohi Qur'oni Karimdagi bayon huquqini payg'ambar sallallohu alayhi va sallamga beradi. Demak, mana farqlab oldik-a. Birinchi, Qur'oni Karim payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning ishtirokisiz faqat yetkazish vazifasi bilan o'zlariga olgan vahiy hisoblanadi. Buni biror harfiga, biror jumlasiga payg'ambar alayhissalom ishtirok eta olmaydilar. O'zlaridan o'zlari uni shakllantira olmaydilar. Shuning uchun ulamolar aytadiki, Rasulullohdan to bizgacha yetib kelgan Qur'oni Karimning sanadida biror joyda ma'no rivoyati qilinmagan. Ya'ni Qur'onning faqat ma'nosini rivoyat qilish joiz bo'lmagan. Qur'onni aynan o'zini rivoyat qilingan, mana biz o'qib turgan Qur'onlar o'sha Allohning payg'ambarimizga Jibril vositasi orqali yetkazgan vahiysi va biz hozir o'qiyotgan vahiy 100% Alloh taoloning kalomi hisoblanadi. Hadis bo'lsa Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning o'zlarini ijtihodlari bilan, o'zlarini insoniy, zihniy, bashariy xulqlari, xalqatlari bilan aytgan gaplari hisoblanadi va bularning ba'zilarini Alloh subhanahu va taolo aynan o'zi buyurgan gapirishliklarini o'zlarini ijtihod bilan to'qib gapirganlar, ya'ni tuzib jumlalarni. Ba'zi o'rinlarda Rasululloh o'zlari ijtihod qilganlar va u to'g'ri bo'lsa to'g'riligini Alloh taolo tasdiq qildirgan. Agar noto'g'ri bo'lsa, ya'ni noto'g'ri deganda asl to'g'rini topilmagan gap bo'ladigan bo'lsa, Alloh taolo uni to'g'rilagan. Buni hadisi sharif deyiladi. Bunga misol mana Badr g'azotida asr tushadi bir qancha mushriklar. Shunda o'sha asrlarni nima qilishlik to'g'risida payg'ambar alayhissalom sahobalardan maslahat so'raydilar. Hazrat Abu Bakrdan maslahat so'raydilar, Hazrat Umardan maslahat so'raydilar va Abu Bakr aytadilarki, bularni har bittasiga pul olaylik deydilar. Katta-katta pul talab qilishadi. Puli yo'qlarga bo'lsa 10 tadan musulmon bolalarini ta'lim berishlikni zimmasiga qo'yadilar va shu bilan uni ozod qilishlikni shart qiladilar. Hazrat Umar radhiyallohu anhu bo'lsalar, islomning kuchini ko'rsataylik, bularni hammasini qatl qilaylik, ertaga yana bunaqangi bizga qarshi shunaqangi xuruj bo'lmasin deydilar. Payg'ambarimiz ikkala sahobaning gapidan Hazrat Abu Bakrni radhiyallohu anhu ni gaplarini oladilar va bu ish ikkita yaxshi ishni sal yaxshiligi kamrog'i sifatida Alloh taoloning ta'nasiga sabab bo'ladi shu qilgan ishlari. Ya'ni ijtihod qildilar, lekin Alloh taolo bu ijtihodni xato ekanligini Qur'oni Karimda alohida ta'kidlab tanbih bergan. Mana bu payg'ambar alayhissalomga ijtihod ma'nosida huquq berilgani va o'zlari o'sha huquqdan foydalanib ijtihod qilganlari va to'g'ri bo'lsa Alloh taolo qaror toptirgani vahiy sifatida, agar to'g'ri bo'lmasa uni to'g'rilaganligini bildik. Bu demak hadis bilan Qur'on o'rtasidagi alohida bitta yana mavzu bor. Buni hadisi qudusiy dedik. Hadis qudusiy, ya'ni muqaddas hadislar. Bu payg'ambarimiz o'zlarini robbilaridan rivoyat qilib keltirgan hadislar hisoblanadi. Buni jumhur ulamolarning ta'rifida jumlalari Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga tegishlik, lekin ma'no 100% Alloh taologa tegishlik bo'ladi.
deyishgan. Xo'p. Demak, vahiy to'g'risida umumiy xulosalarni, demak, lug'at ma'nosidagi, istiloh ma'nosidagi gaplarimizni gapirdik. Hadisi qudusiy bilan Qur'oni Karim o'rtasidagi farqni ham biroz to'xtalib o'tishimiz kerak. Qur'oni Karimni aytganimizdek, ma'nosi ham, jumlalari ham, harflari yu hammasi tartiblarigacha Alloh taoloning o'zidan, unga hech qanday ijtihod daxl qila olmagan, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam qandoq eshitgan bo'lsalar, shundoq yetkizganlar. Bu Qur'oni Karimni vahiy sifatidagi Qur'oni Karim oyatlari deyiladi. Hadisi qudusiy bo'lsa, bundan farqi u ma'nosi Alloh subhanahu va taolodan, lekin jumlalar tuzilishi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan. Bu bitta farqi. Ikkinchi farqi, Qur'oni Karimning har bir harfi bizga qadar mutawotir darajada yetib kelgan. Qur'oni Karimda rivoyat jihatidan biror dona zaif yoki ohot ma'noda oyat yo'q. Hammasi Alloh subhanahu va taolodan Rasulullohga, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan to bizgacha mutawotir darajada. Ya'ni rivoyat qiluvchilarning jamoasini yolg'onga kelishib bo'lmaydigan jamoat deb tan olingan va bular tasavvuram qilib bo'lmaydi. Bularni yolg'on get to'planib kelinglar shuni yetkazamiz deydigan tasavvur sig'maydigan darajadagi raviylar orqali yetib kelgan. Hadis qudusiylar bo'lsa bunaqa emas. Hadis qudusiylarni deyarli barchasi ohod tarzda kelgan. Ohod degani raviylar silsilasida yakka shaxslar ishtirok etgan bo'lib qolgan hammasi. Demak, bularni Qur'oni Karimdan shu ma'nodan ajratiladi. Yana bitta ma'nosi Qur'oni Karim oyatlarini tilovatidan savob umid qilinadi. Hadisi sharif, hadisi qudusiyni tilovatida unaqa Qur'onga berilgan har bir harfga 10 tadan ajr degan ajr berilmaydi. Yana Qur'oni Karimning biror harfini bu zaif yolg'on bo'lsa kerak desa, musulmon odam dindan chiqadi. Ya'ni kufr amal qilgan bo'ladi. Lekin hadisi qudusiylarni bu zaif desa, uni ya'ni o'zini ilmiy istilohida falonchi raviydan rivoyat qilingan, u raviyni falonchi muhaddis zaif degan desa, bunda dindan chiqish bo'lmaydi. Umumiy ma'nolar shu. Endi vahiy to'g'risida vahiyga nisbatan qo'zg'atilgan shubhalar bor. Tarixdan to payg'ambar alayhissalom o'zlarini payg'ambarliklarini e'lon qilganlaridan dunyodan o'tkunlariga qadar va undan keyin to bugunga qadar islomga ta'na toshini otmoqchi bo'lgan toifalardan vahiy istilohiga nisbatan shubhalar uyg'otilgan, shubhali xurujlar qilingan. Shulardan biri aytishadiki, Qur'on Muhammadni o'zini so'zi. Muhammad o'zi to'qib odamlarga buni tarqatgan. Atrofiga juda ko'p mashhur allomalarni yiqqan, ularga kitob yozdirtirgan va ularni keyin vafot toptirganday, topgandan keyin ularni yo'q qildirib yuborgan va kitobni o'zimning kitobim deb odamlarga tarqattirgan degan shubha. Bu shubhani Qur'oni Karimning o'zi rad qiladi. Qur'oni Karimda Alloh subhanahu va taolo 4 ta joyda xuddi shu Qur'on oyatlaridek bir oyat keltiringlar degan tahaddi oyatlarini nozil qilgan. Agar bir banda o'zi juda katta jamoatni yig'ib, shunaqangi bir ilmiy ish qilib turib, qani shunaqa ilmiy ishni qila olmaysizlar degan gapni ilmiy ishiga yozishlikka jur'at qila olmaydi. Bunaqa jur'at qiladigan bashariy zehniyat yo'q. Chunki inson o'zini insonligini yaxshi biladi. Inson o'zini insonligini yaxshi bilganidek, odam qilgan ishni odam qiladi degan xavotir bilan bunaqa gaplardan qo'rqadi. Qanday olam shumul ishni qilib qo'ygan taqdirda ham ertaga bundan ham yaxshisini qiladigan inson chiqishligini biladi va shuning uchun ham o'zini yozgan asarlariga men yozgan asardek asar yoza olmaysizlar deya olmaydi degan taqdirda sharmanda bo'ladi. Chunki undan yaxshisini albatta inson yoza oladi. Lekin Qur'oni Karim mana 1400 yildan beri bashar zehniyatida, insoniyat maydonida, adabiyot maydonida bo'lsin, har qanday siyosat maydonida bo'lsin, turibdi uniga o'xshashini. Xuddi shuni muqobilini yaratishga urinishlar, minglab urinishlar bo'lgan taqdirda ham ayni o'zini keltirish imkoniyati bo'lmadi. Mana shu
payg'ambar o'zi to'qib oldi degan gapga raddiyalardan biri. Yana biri, payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga bir 3-4 ta joyda Qur'oni Karimda tanbihlar bor. Alloh taolo payg'ambarimizni ba'zi ishlariga tanbih bergan. Tanbihki, u men ho tanbih deyapman, meni gapimda sal xunuk to'lish mumkin, lekin Alloh taolo bilan payg'ambarimiz o'rtasidagi aloqaga tegishli bo'lganligi uchun bunaqangi tanbihlarni agar Muhammad alayhi salom o'zlari yozib olganlarida edi, hargiz uni Qur'onga qo'ymagan bo'lardi. Bashariyat zehniyati shu. Hatto Oysha onamizdan rivoyat bor. Agar payg'ambar Qur'onning oyatlaridan birortasini berkitganda edi, mana shu oyatni berkitardi deb Zaydga Zaynabni nikohlanish to'g'risidagi oyatlarni zikr qilganlar. Faraz qiling, asrandi bola farzandni butun jamiyat o'zlarini shaharlaridagi barcha insonlar Rasulullohga ko'zlarini tikib turishibdi. Nima qilar ekan, qaysi gapidan xato toparkimiz deb turgan jamiyatda Zaynab ammalarining qizlarini Zaydga nikohlab berganlar. Bir necha kun shu nikoh masalasi yurmasdan Zayd kelib xafa bo'lavergan, ya'ni u qul Zaynab bo'lsa Qurayshlardan, u zodagon juda katta nasabi baland oiladan, oila kelishmovchilik bo'lavergandan keyin Alloh subhanahu va taolo payg'ambarimizga o'sha Zayd Zaynabni taloq qilganligini va undan keyin nikohga olishliklarini buyurgan Qur'onda. Faraz qiling, juda ham og'ir holat. Rasululloh o'zlarini urfga ko'ra, urf odatga ko'ra o'zlarini asrandi o'g'illarini xotinini nikohlab olishlari kerak. Gap-so'z bo'lishi aniq. Odamlar to'polon qilib, har xil gap-so'zlarni aylantirishi mumkin. Mana bugungi kundagi ayrim jurnalistlarga e'tibor bersanglar, paytpolab turishadi. Bir odamni, ya'ni obro'lik, yaxshi, axloqlik odamlarni xato qilishligiga sabab bo'ladigan gaplarni poylab turishadi. Nimaga? Dunyoga karnay cholishliklari uchun. Jurnalistikani taktikasi shu. Iymondan uzoq jurnalistika, eng munofiq jurnalistika, eng fosiq jurnalistika, ular shunaqa qiladi. Shu holatni Rasulullohning holatlariga o'ylab ko'ring. Ha, bugungi kundagi ba'zi jurnalistlar Rasulullohning davrlarida yashaganda edi, ular nimalarni deb orishardi, o'ylang. Zaynabni ayolini olishliklari kerak. Nima uchun? Hukmni yengillatish uchun ummatga. Asrandi o'g'il asl o'g'ildek bo'la olmasligini hukmini bildirish uchun payg'ambar o'zini hayotida yashab ko'rsatish kerak. Oyshonamiz aytganlarki, Rasulullohga juda og'ir kelgan shu holat. Agar bekitsalar shu oyatni bekitardilar. Rasululloh omonatdor, vahiyni har bittasini Allohdan kelgan vahiyni ummatga yetkazishlikda shunaqangi og'ir jarayonlarni ham zimmalariga olganlar deganlar. Mana payg'ambarga nisbatan o'zi to'qib oldi degan gapni raddiyasi Qur'oni Karimni shu oyatlarda turibdi. Yana Abdulloh ibn Ummu Maktum radhiyallohu anhu ko'zlari ko'r ojiz sahoba, ya Muhammad allimni mimma allamakalloh deb qichqirib kelib qoladilar. Ya'ni baqirib uzoqdan ko'r odam, ko'r inson ko'rmaydi nariyadagi odamni. Payg'ambar alayhissalom zodagonlar bilan Qurayshning eng katta boylari bilan ularni dinga da'vat qilib turganlarida orqadan shu gapni gapirib kelib qoldilar. Endi kambag'al odam, ko'zi ojiz odam Rasulullohga haligi holat xalaqit qilgan holatga o'xshab tuyuldi. Payg'ambar alayhissalom insonning kambag'alligi, ojizligiga hech kamsitmaganlar. Lekin da'vatlarini katta jamoatga yetkazmoqchi bo'lgan da'vatlariga xalaqit qilganligi uchun Abdulloh ibn Ummu Maktumning bu qilgan ishiga yuzlarini sal burishtirdilar. Rasulullohning xulqlarini go'zalligini qarangki, ko'zi ojiz odam payg'ambar alayhissalomning yuzlarini bujmaytirganini ko'rmaydi. Rasululloh xafa bo'ldilar o'shani xalaqit qilganiga, lekin xalaqit qilganligini bildirmadilar. Abdulloh ibn Maktumga jim tur demadilar, ya'ni u undan xafa bo'lganlarini bildirmasdan turib yuzlarini bujmaytirdilar. Ya'ni burishtirdilar, yuzlarini burdilar. Lekin Abdulloh ibn Ummu Maktum radhiyallohu anhu ko'rmasa-da, har narsani ko'rib turuvchi zot Alloh taolo ko'rib turgan edi bu holatni. Ana shu holatni ko'rib turgan zot o'sha zahoti oyat nozil qildi. Abasa va tavalla anja'ahul a'ma. Bir a'mo, ko'zi ojiz inson kelib sizga, sizdan o'rgating menga, iymon ta'lim bering, Robbingiz o'rgatgan ilmdan bizga ham bering deb kelsa-yu, yuzini o'giradi-ya bu.
dedi Alloh taolo. Alloh taoloni ham bu oyatda payg'ambar alayhissalomga to'g'ridan to'g'ri xitob qilmasdan g'oyib siyg'adi. Yuzini burishtiradi-ya degan ma'noda tanbih berdi. Agar Rasululloh sallallohu alayhi vasallam berkitganlarida edi, Qur'onni o'zlari yozib olganlarida edi, bu oyatni hargiz o'zlariga nisbatan tanbih sifatida Qur'onga yozmagan bo'lardilar. Shu voqeadan keyin qayerda Abdulloh ibn Ummu Maktumni ko'rsalar, payg'ambar alayhissalom o'rnilaridan turib, "Marhabo, ey Robbimdan tanbih olib bergan zot" deb o'rnilaridan turib o'tkizardilar. Mana shu birinchi shubhalariga raddiya. Demak, Qur'oni Karim payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning o'zlarini mahsullari emas. Biror harfiga, biror jumlasiga Rasulullohni aloqalari yo'q. Faqat yetkizganlar bu vahiy sifatida. Yana vahiyga bugungi zamonamizga ko'ra hozirgi chiqqan ba'zi o'sha besunnatlarni qo'zg'ayotgan shubhalar bor. Vahiyga shubhalari Qur'oni Karimning o'zigina vahiy, undan boshqa vahiylar, vahiy undan boshqa vahiy yo'q degan gapni tarqatishyapti. Biz vahiyni istilohini ko'rdik. 6 ga yaqin, 7 ga yaqin lug'at istilohida Alloh taolo Qur'oni Karimda vahiyni zikr qilib turibdi. Va undan tashqari payg'ambar sallallohu alayhi va sallamga o'zlariga Qur'ondan boshqa alohida vahiy tushganligi to'g'risidagi Qur'onda oyatlar bor. Mana Bani Nadir qabilasi bilan yahudiylar, ya'ni yahudiylar bilan Madinada bo'lgan kelishuvga yahudiylar xiyonat qilgandan keyin payg'ambar alayhissalom ularni qamalga olganlar, o'zlarini qal'alarga berkinib olishgan. Shunda borib, ularni tashqarida turgan bog'larini, eng qimmatbaho xurmo bog'larini kesishni boshlaganlar. Linatun deydi. Lina degan juda sifatli xurmoni kesishni boshlaganlarida, ba'zisini kesib, ba'zisini to'xtatib turganlarida ular shu qamaldan yengilib chiqishgan. Mana shu hodisa tarqaganda, mana hali aytganimdek, o'sha zamonning jurnalistlari, o'sha zamonning fosiq jurnalistlari gap tarqatishgan. Bu payg'ambarmi bu? Allohdan kelgan vahiy olib kelgan payg'ambar shunaqa bo'ladimi? Butun boshli bog'ni kesadimi? Vayron qiladimi? Deb gap tarqatishgan. Bu gapni munofiqlar chaynashib, hamma yoqqa tarqatishgan. Payg'ambar bo'lganda edi, daraxt kesmasdi. Payg'ambarning vazifasi isloh qilish, nimaga buzg'unchilik qiladi degan gaplarni tarqatishgan. Mana shu gaplar tarqagandan keyin Alloh taolo Hashr surasi, Hashr surasidamidi? Marhamat qilganki, a'udhu billahi minash shaytonir rajim. Ma qata'tum min linatin aw taraktumuha qa'imatan ala usuliha fa bi idhnillah degan. Sizlar o'sha xurmoni ba'zilarini kesib, ba'zilarini o'zini ildizida qoldirib qo'ygan bo'lsanglar, fa bi idhnillah degan. Allohning izni bilan bo'ldi u degan. Allohning izni bilan qildinglar o'sha xurmoni kesish yoki kesmaslik ishlarini. Munofiqlar gap tarqatyapti sizga, fasod qildi, o'zidan o'zi buzdi deb. Yo'q, Muhammad alayhissalomning qilgan ishlari fa bi idhnillah vahiy orqali bo'ladi demoqchi. Lekin o'sha xurmo daraxtlarini kesish, kesmaslik to'g'risida Qur'oni Karimda biror dona oyat yo'q. Uni kesganligini Alloh meni iznim bilan qildinglar deyapti. Alloh u iznni qanday berdi? Qur'onda oyat yo'q. Bani Nazirning xurmolarini kesing yoki kesmang degan oyat yo'q. Lekin meni iznim bilan kestinglar, meni iznim bilan kesmadinglar degan oyat bor. Demak, alohida vahiy borligiga dalolat qiladi. Alloh taoloning alohida vahiysi keldi Rasulullohga va u vahiy orqali xurmolarni kesing degan buyruq bo'ldi. Payg'ambarimiz o'sha vahiyga ergashib xurmolarni kestilar va ba'zisini kesmadilar. Mana shu oyat payg'ambar alayhissalomga Qur'ondan boshqa alohida bir vahiy kelganligiga ham dalolat qiladi. Bu bir. Ikkinchisi, men oldingi bir suhbatlarda aytganman, lekin shu o'rni kelganda yana aytib ketay, inson bizni zehniyatimizga yaxshi qolish uchun. Oldindan bir suhbatda ba'zilari tavhid muvahhid degan bir birodarimiz savol qilgandilar. Rossiyalarda o'sha besunnatlar ko'payyapti, Qur'on yeyman degan. O'shalarga men raddiya bo'ladi shular. Qur'ondan boshqa yana alohida vahiy borligiga dalil payg'ambar sallallohu alayhi va sallamga Ashuro ro'zasini tutishlik farz bo'lgan. Ashuro ro'zasini tutganlar, doim tutganlar, Makka davrida ham tutganlar, Madinaga kelganlarda ham tutganlar. Madinada kelganlarda so'raganlar, bu yahudiylar Ashuro kunida ro'za tutar ekan nima deganda, ular biz Musoni najot topgan kuni, shuning uchun tutamiz deganda, biz sizlardan Musoga haqlimiz deganlar, ro'zani davom ettirganlar.
Mana shu Ashuro ro'zasini farz ekanligi to'g'risida Qur'oni Karimda oyat yo'q. Uni payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga Alloh taolo alohida vahiy orqali buyurgan. Ana undan keyin Ramazon ro'zasini tutishlik alohida farz bo'lgan va o'sha farzdan keyin Ashuro ro'zasining farzligi nasx bo'lgan. Uchinchi dalil, ya'ni Qur'ondan boshqa ham vahiy borligiga yana uchinchi dalil qibla masalasi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga hijratdan oldin namoz farz bo'lgan. Hijratdan oldin 6-yilmidi? Payg'ambarligini 6-yilmidi, vallohu alam. Namoz farz bo'lgan. O'sha farzni payg'ambar sallallohu alayhi vasallam to Madinaga kelgunlariga qadar ado qilib yurganlar. Ya'ni namoz o'qiganlar. Namozni Quddusga qarab o'qiganlar. Qiblalari payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning qiblalari Quddus bo'lgan. O'sha Quddusga qarab namoz o'qib yurgan paytlarida orzu qilardilar. Ichlaridan tamanni qilardilar. Yuzlarini osmonga qaratardilar. Shoyat shu qiblamiz Makkaga o'zgartirilsa degan orzu ichlaridan o'tardi. Ana shu o'sha orzu nima uchun payg'ambar alayhissalotu vassalom o'zlaridan o'zlari agar vahiy bo'lmasa, Quddusga qarab namoz o'qishliklari majburiy bo'lmasa, nima sababdan orzu qilgan paytlarida qiblalarini o'zgartirmadilar? Chunki deydi ulamolar, o'sha Quddusga qarab namoz o'qishlik buyrug'i alohida payg'ambarimizga vahiy sifatida kelgan. Va Qur'oni Karimda Alloh taolo marhamat qiladi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Qad nara taqallubu wajhika fis sama falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatral masjidil harom degan. Ya'ni sizni biz goh-gohida osmonga qarab orzu yuzingizni osmonga qaratishingizni bilamiz. Ko'ramiz shunaqa holatingizni. Sizni yaqin tez kunda siz rozi bo'ladigan qiblaga yuzingizni burdiramiz. Yuzingizni Ka'baga buring degan oyat kelgan. Ana shu oyatdan keyin bu oyat o'sha Masjidul Qiblatayinda ikkita qiblasi bor masjidda nozil bo'lgan. Payg'ambar alayhissalom namoz o'qib turgandilar. Asr namozi edi vallohu alam. Shu qiblani namozni ichida burganlar. Namozni ichida turib-turib Quddusdan yuzlarini Ka'ba tomonga qarab burganlar. Mana shu hodisa ham Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga oyatdan Qur'on oyatlaridan tashqari alohida vahiy borligini bildiradi. Inshaalloh bugungi suhbatimizni qisqacha ma'nosi shu. Yana ba'zi shubhalar to'g'risida kelajaklarda ham gaplasharmiz. Shunaqangi holatlar to'g'risida Alloh subhanahu va taolo mana tavfiqi inoyati bilan vahiy to'g'risidagi umumiy xulosalarni o'rgandik. Kelajakda yana inshaalloh bu suhbatlarga qo'shimchalarni qo'shib boramiz. Asosiy xulosamiz shu: Alloh subhanahu va taolo payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga vahiy nozil qilgan, vahiyni ta'rifini bildik. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan sodir bo'lgan so'zlarni uchga bo'linishini ko'rdik. Hadisi nabaviy, hadisi qudusiy va Qur'oni Karim ekanligini ko'rdik. Qur'onni ta'rifi, hadisi qudusiyni farqi va hadislarning ta'rifini ham ko'rdik. Qur'on oyatlari payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning o'zlaridan hech qanaqangi ishtiroksiz faqat Allohning kalomi ekanligini ham o'rganib chiqdik. Undan tashqari Qur'oni Karim oyatlaridan tashqari alohida payg'ambarimizga kelgan vahiylar borligini ham ko'rib chiqdik va umumiy xulosada vahiyga nisbatan shubhalarga, ba'zilarga ba'zi raddiyalarni aytdik. Endi shu bilan bugungi suhbatimizni yakunlaymiz. Endi savol-javoblar bo'lsa, inshaalloh savol-javoblarga biroz to'xtalib o'tamiz. Qani, bismillahir rohmanir rohim. Salom takliflarni o'qimasdan o'tib ketishga. Salom berganlarni barchalariga va alaykum assalom rahmatulloh. Endi shu savollarimizga o'taveramiz. Bismillah. Nabijon yo'ldoshi degan kishi mo'minning tushi vahiydan bir bo'lak bo'ladimi deb savol beribdilar. Ha, aytdik, o'sha tush payg'ambar sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, va mendan keyin vahiy to'xtadi, ya'ni to'xtaydi. Illo mubashsharotlar qoladi deganlar, ya'ni xushxabar beruvchi narsalar qoladi. O'sha xushxabar beruvchi narsalar nima deb so'rashganda, ro'yoi soliha deganlar yoki ro'yoi sodiqa. O'ngidan keladigan tushlar deganlar. Lekin o'ngidan keladigan tushlarni vahiy hukmi yo'q. U payg'ambarlikni
26 dan biri degan hadis bor, o'sha solih tushlarni. Lekin musulmon ummati bir ittifoq aytadiki, tushda ko'rilgan narsalardan hukm olinmaydi. Payg'ambar alayhissalomdan keyin tushlar bor bashorat sifatida. Yaxshi ko'rgan tushingizga ham Alloh taolodan yaxshiligini so'raysiz, yomon ko'rilgan tushlardan bo'lsa Alloh taolodan najotini so'raysiz uni yomonligidan. Hadislar bor, yomon tush ko'rgan odam o'rnidan turib, chap tarafiga qarab 3 marta tuflaydi va Allohumma inni a'udubika sharra ma ra'aytu deydi. A'udubika min sharri ma ra'aytu. Ko'rgan narsamning yomonligidan seni panohingni so'rayman deydi va iloji boricha yomon tushlarni hech kimga aytmaydi. Yaxshi tushlarni ham hasad qilishi mumkin bo'lgan odamlarga aytmaydi, yaxshiligiga duo qilib davom etaveradi. Sobir Shermuhammedov degan kishi, qaysi holatda mo'min o'z mazhabidan boshqa mazhablarning hukmini olishi mumkin deb savol berdi. Mazhablar masalasiga to'xtaymiz dedik. Bu masalalarni o'shanda gaplashganimiz yaxshi. Hozir bu masala bo'yicha indamay turaylik. Uzunroq mavzu. Bunimiz ishora sifatida aytamiz. Hammaga mumkin emas u. Talfiq degan alohida mavzu bor. Unga o'shanga mazhab Alloh nasib qilsa keyingi suhbatni balki shu mazhablarga bag'ishlaymiz. O'shanda batafsilroq to'xtalamiz, xudo xolasa. Ibrohim Bahodirov degan kishi, rahbar yangi ishchi oldi. U ishchi murtad ekan. U bilan birga ishlasa bo'ladimi? Shariatimiz nima deydi? Endi shariatimiz oldi-berdi qilish masalalariga har qanday odam bilan gaplashlikka, ishlashlikka ruxsat beradi. Endi murtad deb aytayotgan odamni gapi noto'g'ri o'zi aslida. Noto'g'riligi qanaqa? Bir insonni murtad ekanligiga yakka shaxslar hukm bermaydi. Ya'ni bir odamni ishga olgan bo'lsa, uni gap so'ziga qarab tursan murtad bo'lding demaydi. Murtadning hukmi juda og'ir, o'shaning uchun bunaqa narsalarda unga ta'lim beriladi, o'rgatiladi. Iloji boricha unga ta'lim berishlik yo'liga o'tadi. Ishlash masalasi, oldi-berdi qilish masalasi har qanday odam bilan halol tijorat, halol oldi-berdilarga ruxsat bor. Xususan ulamolarning yana ba'zi ta'riflagan narsalari bor. Hech kimga xiyonat qilmaslik kerak, hammaga yaxshi muomala qilish kerak. Mo'min bilan oldi-berdi qilsangiz, unga foydangiz tegishi, uni haqqiga rioya qilishingiz farz. Lekin musulmonlardan boshqa vakillarga, boshqa din vakillariga, umuman boshqa odamlar bilan muomala qilayotganda esa ularga nisbatan o'sha haqni himoya qilish, insoniylik, adolat haqqini himoya qilishlik kuchliroq hisoblanadi. Sababi ulamolar aytadiki, qiyomat kunida mo'min bilan mo'min o'rtasidagi haq muzokarasi bo'lganda mo'minga Alloh subhanahu va taolo jannat va'da qilib turib, ikkita bandani o'rtasini islohi uchun o'rtaga sen jannat beraman, buni haqqingni kech deyish imkoniyati bo'ladi. Bo'lishi mumkin, chunki u ham mo'min, bu ham mo'min. Lekin bir kofirga nisbatan musulmon xiyonat qilgan bo'lsa, dinsiz odamga nisbatan bir musulmon odam uni haqqini yegan bo'lsa, bu og'ir bo'ladi. Chunki narigi kofir haqqini kechishligi uchun unga jannat va'da qilib bo'lmaydi. U og'ir bo'ladi mo'min uchun. Shuning uchun ulamolar aytadiki, ayniqsa dindan uzoq bo'lgan, dinga ta'nasi bo'lgan odamlar bilan agar muomala qilinadigan bo'lsa, juda ham ehtiyot bo'lish kerak. Dinga ta'na yetkazib qo'yadigan xiyonatlardan. Ya'ni qaytaraman, o'sha murtad degan gap, shunga o'xshagan gaplardan uzoqroq turish kerak. Balki siz shunaqa deyotgandingiz, lekin uni murtad deb hukm berishlik, unga o'sha murtadlik hukmini joriy qilishlik yakka shaxslarning ishi emas. Fozil Ashir o'g'li degan kishi savol beryaptilar. Galstuk ipakdan ekan, tashavorish kerakmi deb so'rayaptilar. Tashavorishlik kerak emas, isrof bo'ladi. Ipakdan bo'lgan ko'proq qimmat bo'ladi. O'zini ahliga o'sha ipakdan bo'lgan kiyimlar kiysa bo'ladigan odamlarga yo hadiya qilib yuborish mumkin yoki o'shani foydalantirishga berib yuborish mumkin. Bunga dalil Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bir g'animatlar ichida ipak kiyimni, ipak aboni Hazrat Umar radhiyallohu anhuga berganlar. Mang deganlar. Shunda Hazrat Umar radhiyallohu anhu ipakni olib aytganlarki, "Ey Allohning rasuli, oxiratdan nasibasi yo'q odamlar bunaqa ipaklarni kiyadi degansiz. Menga buni beryapsiz?" deganlarida Rasululloh aytganlarki, "Buni siz kiyishingiz uchun bermayapman. Foydalan boshqa odamga bersangiz bo'ladi-yu" degan ma'noda aytganlar va
Hazreti Umar radıyallahu anhu bir karındaşları, müşrik bo'lgan karındaşlarıge uşanı bir var gelirler. Mana mana şu hadise hem malum bo'ladı ki müşrik bo'lgan dinden hali Müslüman bo'lmagan odamlar bilan ham oldi berdi qilishlik joriy bo'lgan. Shu savolga bog'liq ipakligini qanday ajratsa bo'ladi? Bu yana savol berdi Abdulaziz ibn Solih degan kishi. Ipakligini qanday ajratishlikni o'sha mutaxassislardan so'raysiz-da? Mesela Olimjon Abu Muhammad degan kishi Alloh ilmingizni ziyoda qilsin. Bugungi mavzuda ancha foydali mavzular oldik. Yana so'raymizki, shu mavzuni audio ko'rinishini eshitsak bo'ladimi? Telegramdami yoki boshqa saytda deb so'rabdi. Endi bu savollarga texnik mana birodarlarimiz, ukalarimiz, yaqin do'stlarimiz bor. Ular buni harakat qilib turishibdi. Muhammad Aziz degan birodarimiz bor. U kishi yordam berib turibdilar. Davronbek mana yordam berib turibdi. Yana shu holat bo'lganda shu soha bo'yicha, texnik sohalar bo'yicha qo'lidan keladigan yaqin do'stlarimiz bo'lsa, ularga ham bizni iltimosimiz bor, yordam berilsa, ularga ham ancha ish topiladi. Biz bilan shu bog'lanishsa yoki mana Davronbek ukamiz bilan bog'lanishsa anaqa bo'ladi. Hozirgi kunda Telegramimizda bo'lib turibdi. Telegramni doim sahifamizda berib boryapmiz. Buni ovozlik variantini bugunoq Xudo xohlasa inshaalloh qo'yamiz. Oybek Nizomov degan kishi Qora aka, Facebook stream efirlaringizni qaysi paytlar soat nechida bo'lib turishini aytsangiz, shunga hozirlik ko'rib turamiz. Biz safarda Koreyadamiz deb. Toshkent vaqti bilan imkon qadar dushanba, payshanba kuni soat 8:30 ga mo'ljallayapmiz. Hozirgi rejamiz shu. Lekin o'zimizni vaqtimizga qarab rejalarni o'zgartirish ehtimolimiz bor. Sababi bu suhbatlarni qilgandan keyin sahifamizda qoldiryapmiz, YouTube'ga qo'yyapmiz. Mana Islom portalini alohida YouTube kanali bor. O'sha kanallarga qo'yyapmiz. Telegram sahifalarimizga qo'yib boryapmiz. Inshaalloh eshitolmay qolganlar o'sha joyda ko'rib, eshitib, keyingi suhbatlarda savol-javoblarga ishtirok etishlari mumkin. Tavhid Muvahhid degan kishi assalomu alaykum. Bilyard bo'ladimi yoki yo'qmi? Sportga kiradimi bu Har qanaqa o'yin to'g'risida alohida umumiy qoidalar bor. Har bittasini nomini aytib borishlik imkonsiz. Chunki ertaga boshqa nom bilan yana qanaqadir o'yinlar chiqib ketish ehtimoli bor. Shuning uchun ulamolar aytadiki, nasda kelgan, ya'ni dalillarda kelgan o'yinlarga jumhur barcha ittifoq qilgan o'ynab bo'lmaydigan narsalar bor. U nima? Qimor. Qimor turiga kiradigan har qanday narsani ham o'ynab bo'lmaydi. Misol uchun deylik, bugungi kunda shunday sport turlari bor, muboh o'ynasa bo'laveradi, lekin uni pul tikilsa haromga aylanadi. Pul tikilsa haromga aylanadi. Bu birinchi sharti qimorni harom qilganlik ma'nosida. Yana nasda kelgan, hadislarda kelgan narda, nart. Nardani o'ynashlik to'g'risida haromligi to'g'risida hadislarda kelgan, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam kim narda o'ynasa Allohning la'nati bo'lsin unga deganlar va nardani o'ynayotgan odam qo'lini to'ng'izning qoniga botirayotgan degan ma'noda ta'riflaganlar, shunga o'xshagan narsalar bor. Endi bilyard, shaxmat va shunga o'xshagan narsalar, bilyard to'g'risida gap yo'q, shaxmat to'g'risida Hazrati Ali radhiyallohu anhu ga borgan dalillar bor. O'sha ma'noda u kishi ham yomon karih ko'rganlar, lekin ba'zi mujtahidlarni nazdida u fikrni sharhlashlik ma'nosida o'sha qimor shartlari topilmaydigan, o'rtaga adovat solmaydigan, namozdan to'smaydigan va boshqa zaruriy vojibotlardan to'smaydigan holatda o'ynashga ijozat berishgan, shu bilan birga shu sohaga boshqa o'yinlarni ham kiritishgan. O'sha bilyard deysizmi boshqalarni. Lekin mutlaq unga pul tikib o'ynash, oilasi xotin bola chaqasi och bo'lib tursa, ertadan kechgacha shaxmat o'ynab o'tirishi, ertadan kechgacha bilyard o'ynab o'tirishligi bular shu ma'noda vojibotlarni to'sganligi ma'nosida o'sha insonga nisbatan harom bo'ladi. Lekin mutlaq inson o'zini hayotiy madaniy xordiqlar ma'nosida, ba'zi joylarda o'zini chalg'itish ma'nosida namozlarga ta'sir qilmaydigan sharoitlarga ijozat berishgan. Nabijon yo'ldoshim degan kishi bir narsani eslay olmaysiz yoki topa olmayapsiz. Aynan namozda esga tushadi. Bu Robbimiz tarafidan ilhommi yoki shayton xushuni yo'qotish uchun eski soladimi deb so'rabdilar. Bu endi ruhiy holat, qatta qanaqa solishligini o'zi biladi, lekin hazrati
Abu Hanifa rahimahullohdan rivoyat qilingan bir hodisa bor. Bir kishi juda katta miqdordagi mablag'ini bekitgan joyini topolmay qoladi. Shuni kelib Abu Hanifadan so'raydi. Shu yo'qotib qo'ydim, qanaqa topsam bo'ladi deganda u kishi bunaqa masalalarni faqih topa bermaydi, uni o'zing topasan deydilar-da, ozgina turib aytadilarki, bugun kechasi bilan namoz o'qib chiq deydilar. Kechasi bilan namoz o'qib chiq, Alloh inshaalloh ilhom beradi deydilar. Shunda haligi odam namoz o'qishni boshlaganda ko'mgan joyi esiga tushadi. Buni keyin kelib aytganda o'sha esdan chiqartirishlik shaytonni xususiyatlaridan, vasvas qilib ishdan chiqarib insonning fikrini o'g'irlash, namoz o'qishni ertalabgacha namoz o'qishingdan xavotir qilib esingga solgan soldi shekillik deganlar. Bunaqa narsalar endi hukm oladigan narsalar emas, lekin namozda o'sha asl xushuni yo'qotmaslikka urinishlikka biz ma'murmiz, shuni harakatini qilishimiz kerak. Namoz yo'qotgan narsamizni topib olishlik uchun o'qiladigan narsa emas, o'zi aslida o'sha narsalarni ham to'g'ri tushunishimiz kerak. Yana o'sha kishi savol berayaptilar. Mavzudan tashqari savol, Robbimizning ismi va sifatlari haqida ham eshittirish qilasizmi deb so'rayapti. Inshaalloh qilarmiz, Xudo xolasa. Qani? Keyingisi G'olibjon Davlatov degan kishi. Assalomu alaykum. Ma'ruzalar foydali bo'lmoqda, katta rahmat. Kelasi darslarda savdo, nasiya, savdo iloji bo'lsa, keyinroq ma'lumot bersangiz deb iltimos qilaman. Xo'p, umumiy tarzda biz Alloh rahmatsin, hazratimizning shogirdlari o'tirib maslahatlashib, gaplashib turibmiz. Yaqinda ham bir o'tirib gaplashdik. Bu mavzular to'g'risida men hozir Qur'on ilmlaridan suhbatni boshlaganman. Hasanxon qori birodarimiz Qur'onni tajvididan suhbat boshlaganlar. Yana hozir fiqhdan harakat qilyapti. Yana bir Hasanboy degan birodarimiz bor. U kishi yana Ayubxon domlalarimiz, Ismoilxon o'zlari hazratni farzandlari aqidadan bu mavzularni bo'lib olib, sekin-sekin astarlikda qilmoqchimiz, texnik tomonlarga e'tibor berib, sizlar inshaalloh duo qilib turinglar. Alloh taolo bu ishlarga bizni muvaffaq qilsin. Xudo xolasa, asl ilmiy harakat bo'lib turibdi. Endi biz o'zimizni qosirda bilamiz, qilayotgan ishlarimizdan faxrlanadigan hech narsamiz yo'q, lekin imkon qadar haligi suv yo'qligida tayammum degandek foydalanishga harakat qilib turibmiz. Iloji boricha mana ulum Qur'on to'g'risida hazratni ulum Qur'on kitoblaridan foydalanyapmiz. Keyingi suhbatlarimiz ham fiqhiy ma'noda ham mana hazratda bir yaqin 10 ga yaqin kitob o'qiganmiz, aynan muomalatul moliyaga tegishli. Ularni ham inshaalloh balki bizga nasib bo'lsa biz qilarmiz, bo'lmasa bizdan ancha peshqadam hazrat shogirdlari bor, balki ular qilar. Inshaalloh duo qilib turinglar, bu narsalarga rejalarimiz bor. Keyingisi Alloh yor egan berdi degan kishi. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Muso alayhissalom bilan Iso alayhissalom o'rtasida 40 mingta payg'ambar bo'lgan degan xabar qanchalik sahih debdilar? Buni qanchalik sizga foydasi bor bu savolni berishdan? Na diningizga foyda bor, va na oxiratingizga, va na buni bilishingizdan dunyoyingizga foyda yo'q. O'shaning uchun musulmon odam savol berayotganda diniga tegishli narsalarga harakat qilish kerak. Shu savolni bilsam, dinimga shunchalik foyda bo'ladi. Bu savolni bilmasam, oxiratda nima deb javob beraman degan savolni oldin o'ziga qo'yish kerak. O'sha savolga javob o'zingiz bersangiz, bu savollarni bermasdingiz, men endi ko'nglingizga olmang, bu vaqti kelganligi uchun aytib qo'ydik, savollar odobi shu. Din va dunyoyingizga foydali narsalardan savol berish kerak. Hozir buni qancha payg'ambar o'tganligini bilish bilmasligimiz siz bilan bizga umuman foydasi yo'q. Shuning uchun bularni bilishlikka buyurilmaganmiz. Alloh taolo bizga foydasiz narsalarni buyurmagan. Hattoki bilishni buyurmagan. Hattoki ba'zi narsalarda savolni ko'p bermanglar, sizlarga keyin og'ir bo'lib qoladi, qiynalasizlar degan oyat bor. Payg'ambar alayhissalom bir xutbada haj farz bo'ldi, haj qilinglar deganlarida bir kishi o'rnidan turib, Allohning rasuli har yilimi deb savol qilgan. Indamaganlar. Yana ozgina turib, har yili haj qilaylikmi Allohning rasuli degan. Rasululloh yana indamaganlar. Keyin ozgina turib aytganlarki, agar hozir ha desan, ha, har yili farz bo'ldi desan, har yili farz bo'lib qolardi deganlar. Buyurilgandan keyin indamay qilaveringlar deganlar. O'shan singari yani shunaqa savol odobiga ham imkon qadar o'rganaylik, inshaalloh shu darslarimizni shunda manfaati ko'rinadi. Ali To'rayev degan kishi, assalomu alaykum ustoz, ikki kishining namozi haqida ma'lumot bering. Safda turish va shunga. Hidoyada bor, ikki kishining namozi yonma-yon turadi, bittasi orqada turmaydi, iloji boricha oyog'ining kaftlari ham teppa-teng turadi.
ya'ni oyog'ini kaftlari, ya'ni yonma-yon yelkama yelkadosh turadi, orasida iqtido qilgan odam ham oldinga o'tib ketmaydi. Iqtido qilgan odam o'sha imom bilan yonma-yon turadi. Endi ikki kishi namoz o'qib turibdi, orqadan bir kishi kelib qolsa, orqadagi odam iqtido qilgan imomga iqtido qilgan kishini orqa yelkasiga bunday urish kerak. Shunda yondagi odam orqaga bir qadam tashab turib, safni to'g'rilash kerak. Agar orqadan kelgan odam bilmadi, u kelib yoniga turadigan bo'lsa, imom bir qadam tashab oldinga o'tib olishi kerak. Aha. Yana o'sha kishi savol beryaptilar. Ustoz, yana bir savolim, o'zi mavzuga oid emas, lekin menga juda ham muhim. Juma kuni peshin namozini o'qilishi yoki o'qilmasligi haqida ma'lumot bering. Albatta, jumaning shartlari topilgan joylarda. Jumaning shartlari 7-tiga yaqin sharti bor. O'sha topilgan joyda juma o'qiladi deydi. Uni o'shunaqa joylarda ehtiyot peshin o'qib qo'yish kerak degan fuqaholarimizning orasida bunaqa gap chiqqan. Ehtiyot peshinni o'qiydigan joylarda o'shunaqangi shaharlar yoki shu jamoatlar orasida ehtiyot peshinni o'qishlikni hech zarari yo'q. Bu yerda ikkilanish degan gap yo'q. Bunaqangi narsalar bor shariatda. Lekin ba'zi joylarda u narsalarga e'tibor bo'lmasa, uni siz o'qimasangiz sizga hech kim o'qi demaydigan holat bo'lsa, uni ham anaqasi yo'q. Chunki juma bizning fiqh shariat fiqhiga ko'ra juma peshinni o'rniga o'tadi. Juma o'qilyapti, jumaga ijozat bormi? Demak, uni peshinni o'rniga o'tadi deyishgan ixtilofli masala. Buni ham bizning ustozimizning asosiy ko'rsatmalarida shunaqa narsalarda har kim ustozini aytganini qilsin deganlar. Har kim o'zini ustozidan o'rganganini qilsin. Va bir-birlariga sen nimaga buni qilmayapsan, sen nimaga buni qilmayapsan degan malomatni qilishmasin deganlar. Diyora Zubayr degan kishi, assalomu alaykum va rahmatulloh. Kun davomidagi qazo qilingan namozning vaqti qaysi payt o'qiladi? Birinchi vaqti kirgan namoz o'qiladimi yoki qazo qilingan namozmi? Xo'p, endi bu savolga shaxsni kimligiga bog'liq deydi ulamolar, chunki namoz o'qiydigan insonlar ikkiga bo'linadi. Birinchisi ahli tartib degan namozxonlar bor, ikkinchisi ahli tartib bo'lmagan namozxonlar bor. Ahli tartib kim desa, namoz farz bo'lgandan beri 6 vaqt namozini qazo qilmagan inson ahli farz hisoblanadi. Ahli tartib hisoblanadi. Ya'ni bomdodni qazo qilib, peshinni, asr, shom, xufton va ertasi kungi o'sha yana bitta bomdodni qazo qilsa, bu odam ahli tartibdan chiqadi. Umrida shunaqa 6 ta vaqtini qazo qilgan bo'lsa, ahli tartibdan chiqadi. Bu qazo qilgan namozlarini xohlaganini o'qiyveradi. Bundan keyingi qazolarida tartib unga farz emas. Lekin ahli tartib bo'lsa, o'sha 6 vaqt namozini qazo qilmagan bo'lsa, bu insonga vaqt ham farz hisoblanadi. Ya'ni bomdodni o'qidimi, peshinni o'qimagan bo'lsa, u asrni o'qiy olmaydi. U albatta peshinni oldin o'qib, keyin asrni o'qish kerak bo'ladi. Bir inson bomdodni o'qimadi, peshinni o'qimadi, asrni o'qimadi, shom kirib qoldi. Nima qiladi desa, bu ahli tartib bo'ladigan bo'lsa, hali aytganimdek, umuman namozlarni qazo qilmagan inson bo'lsa, shom modomiki shom qazo bo'lib ketgan taqdirda ham avval u bomdodni o'qiydi. Keyin peshinni o'qiydi, keyin asrni o'qiydi, ana undan keyin shomni o'qiydi. Chunki unga vaqt ham farz, tartib ham farz hisoblanadi. Tushunarliga, endi bir insonda doimiy qazo qilgan oldingi umrlar, ya'ni oldingi hayotida doimiy qazo qilgan yillik namozlari bo'lsa, bu odam tartibdan chiqib ketgan hisoblanadi. Tartibga qaytadan kiradimi degan savol ham bor. Bunga ulamolarda ixtilof bor. Ba'zilar aytadiki, tartibga kiradi. Qazo namozlarini tamomiy hammasini o'qib bo'lgan bo'lsa, endigi namozlarida ahli tartibga kiradi deydi. Demak, shu holatda ahli tartib bo'lsa, tartib bilan o'qiydi, ahli tartib bo'lmasa, xohlagandek o'qiyveradi qazolarini. Sherzod Hayitmetov degan kishi, assalomu alaykum ustoz. Shayx Imron Husayn degan malayziyalik domla to'g'risida bilsangiz aytib bering. Javobingiz uchun oldindan rahmat. Hozir bilmasakanman u kishi to'g'risida. Mo'min Ergashboyev degan kishi, assalomu alaykum. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga Qur'ondan boshqa duoga o'xshash vahiylar ham tushganmi deb so'rabdilar. Aytdik uni, o'sha payg'ambar alayhissalomga hadis Qur'on oyatlaridan tashqari ham vahiylar bor. O'sha payg'ambar alayhissalom o'rgatgan duolarning hammasi vahiy hisoblanadi. Payg'ambarimizga alohida kelgan vahiylar. Bularni ham barchasini Alloh subhanahu va taoloni payg'ambariga yuborgan vahiysi hisoblanadi. Faqat uni Qur'on vahiysidan farqi, uni tilovatida 10 ta ajr yo'q har bir harfiga, yoki uni betahorat ushlab bo'lmaydi degan gap yo'q, yoki uni sanadi
bizgacha yetib kelish sanadida Qur'onni sanadi yo'q. Ya'ni Qur'onni yetkazgan sahobalarchalik katta jamoat yetkazmagan, ularni sanadiga to'g'risida gap gapirish mumkin, lekin Qur'onga unaqa gap yo'q. Albatta, ular hammasi vahiy hisoblanadi. Elmurod Mamajonov degan kishi, assalomu alaykum. Alloh ilmingizni ziyoda qilsin. 3 vaqt borki, u vaqtlarda namoz o'qish makruh hisoblanadi. Nima sababdan bu vaqtlarda namoz o'qish mumkin emas? Batafsilroq javob bersangiz, imkon qadar oldindan rahmat aytaman. Endi bu namoz vaqtlari makruh bilan haromni farqi bor. Harom 3 vaqt namoz vaqti 3 vaqt bor, unda namoz o'qishlik harom hisoblanadi. U haromligi quyosh chiqayotgan paytida, quyosh tikkaga kelgan paytida, quyosh botayotgan paytida namoz o'qishlik harom hisoblanadi. Nima uchun desa, payg'ambar sollallohu alayhi vasallam qaytarganlari uchun deb javob beriladi. Rasululloh bundan qaytarganlar, buni o'qishlik harom ekanligini aytganlar. Illo fuqaholar aytadiki, asr namozini o'sha kunga asr namozini quyosh botayotgan, yarmi botayotgan bo'lsa ham o'qib olinadi. Chunki ikkita zarar to'g'ri kelib qolgan bo'lganda yengilini olinadi degan qoida bor. Ahafud dararayn deydi. Qazo qilish ham harom amal. Quyosh botayotganda namoz o'qish ham harom amal. Haromni qaysi biri xatarliroq, zararliroq desa, qazo zararliroq. O'shaning uchun o'sha qazoni qilmasdan turib oldin namozni o'qib olinadi deydi. Bu harom vaqtlar, namoz o'qish harom bo'lgan vaqtlarga tegishli gap. Lekin namoz o'qishlik demas, nafil namoz o'qishlik makruh bo'lgan paytlar bor. U paytlarda namoz o'qishlik makruh, nafil. U nimasi? Bomdod kirgandan to quyosh chiqqunga qadar bomdodni 2 rakat sunnatdan tashqari nafil o'qishlik makruh. Asr namozini o'qigandan keyin to shom namozi o'qigunga qadar nafil namoz o'qishlik makruh. Va yana xutbada payg'ambar sallallohu alayhi vasallam jumaga chiqib xutba o'qiyotgan paytlarida namoz o'qishlik harom amallarga kiradi. Bu to'g'risida fuqaholar o'rtasida ixtilof bor. Sahobalardan kim edilar? Subaymi degan bir sahoba, nomlari esimda yo'q, kelajakda aytarmiz. Kelib xutba o'qiyotganlarida payg'ambar alayhissalomni xutbalarini eshitib o'tiradi. O'tirgan paytda payg'ambarimiz "Ey falonchi, tur" deydilar. "Namoz o'qidingmi?" dedilar. "Yo'q, 2 rakat namoz o'qib ol" deydilar. U sahoba namoz o'qib oladi. Buni Hanafiylardan boshqa mujtahid ulamolarimiz Imom Shofiy aytganlarki, mana xutbani xutba o'qilayotgan paytida ham tahiyatul masjidni o'qisa bo'ladi degan dalil keltirganlar. Biz Hanafiylar aytadiki, bu tahiyatul masjid emas edi bu. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam tahiyatul masjidni o'tirgan odam o'qimaydi, masjidga kirganda o'tirmasdan o'qish kerak deganlar boshqa bir hadisda. U odam vaholanki kelib masjidga kelib o'tirdi. O'tirgandan keyin undan tahiyatul masjid soqit bo'lgan. Uni turg'izib o'qitganlari, u odam kambag'al odam bo'lgan. Unga e'tiborlarini ko'rsatish uchun bu bizdan degandek qilib o'rnidan turg'izib boylarga ko'rsatib qo'yganlar. Mana bu odamning kiyimini qaralaring. Bunga bir ehson qilmaysizlarmi degan ma'nosida uni turg'izib namoz o'qitganlar. Keyingi jumada o'sha odamni yangi kiyim bilan ko'rdim degan raviylar bor. O'shaning uchun bizni Hanafiylarda xutbada ham namoz o'qishlik harom. Endi xutba deganda biz mana imom ma'ruza qilayotgan paytda xutba deyilmaydi. U namozdan oldin bizda o'zbekcha amr ma'ruf nahiy munkar bo'ladi. Uni xutba deyilmaydi. Unda imomni oldiga emas, alohida boshqa xonada 2 rakat tahiyatul masjid o'qib olishlik joiz. Lekin xutbada payg'ambarimiz xutbaga chiqqanlaridan keyin yoki imom xutbaga chiqqandan keyin namoz o'qishlik harom hisoblanadi. Sharofiddin Isanov degan kishi, domla qazo namoz bo'la turib jamoat hozir bo'lsa, shunda qanday yo'l tutish kerak? 1-2 vaqt namoz qazo bo'lsa. Savolingizga yaxshi tushunmadim, to'g'risi. Domla qazo namoz bo'la turib jamoat hozir bo'lsa. Ha, jamoat tayyor. Yo'l tutish kerak. 1-2 vaqt namoz qazo bo'lgan bo'lsa, ya'ni avval namozlar qazo bo'lib ahli tartib tartibga rioya qiladi. Ahli tartib tartibga rioya qilishligi farz. Tartib unga farz. Tartib farz bo'lgandan keyin u albatta tartibga rioya qilish kerak. Bir namozni mana peshin namozini bomdodni qazo qilgan odam peshinni o'qiy olmaydi. Ahli tartib bo'lsa, u albatta bomdodda oldin o'qish kerak, keyin peshinni o'qiydi. Ali To'rayev degan kishi, ustoz, sizga Telegramdan yoki Facebookdan shaxsiy savolim bor.
Edi, shuni yo'llashga ijozat bersangiz, bu yerdan so'rashni iloji yo'q, fitna bo'lmasin deyman, maslahatingiz kerak deb turib. Bo'ldi, bo'ldi, beraversinlar. Vaqt Hasanov savol bergan ekanlar, o'shalar qolib ketganmish. Tepada men ko'rganday bo'ldim. Sahobalarni so'ksa o'ldiriladimi deb savol qilyaptilar. Bu kishi ham haligi yuqorida aytganimdek, ba'zi jurnalistlarning ta'siriga tushib qolganlar. Ya'ni jurnalistlarning ta'siriga tushib qolganlar. O'sha islomga nisbatan ta'na otadigan odamlarning savoli u. Sahobalarni so'kishlikni o'zini hukmiy mahkamani qarori bilan unga jazo qo'llaniladi. Alohida masala u. Lekin sahobalarni so'kishlikni hukmi qanday degan savol bersalar to'g'ri bo'ladi. Sahobalarni so'kish gunohi kabiralardan hisoblanadi. Ba'zi ulamolar hattoki kufrga nisbat beradi bunday ishni qilganlarni. Chunki din bizga shariat, islom shariati sahobalar orqali yetib kelgan. Sahobalarga nisbatan shubha uyg'otilsa, sahobalarning obro'siga ta'na yetkazilsa, buni zimdan islomga ta'na deb tushuniladi. Chunki payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning tirik guvohlari sahobalar. Sahobalarning har bittasini, o'shaning uchun muhaddislar aytadiki, ishonchli odamlar deyishadi. Sahobalar o'rtasida ijtihodda xato bo'lishi mumkin. Ba'zi sahoba qilgan ijtihodiga ko'ra, ba'zi sahoba qilgan faoliyatiga ko'ra xato ishlarni sodir qilishi mumkin. Lekin sahobalarda shunday bir fazilat bo'lganki, ular o'zlarini xato faoliyatlarini din sifatida rivoyat qilishmagan. Mana Muaviya radhiyallohu anhu bilan Ali radhiyallohu anhu o'rtasidagi bo'lgan mujodalani din mana shunaqa holati deb rivoyat qilinmagan. Uni siyosiy holat deydi hamma. Unisi xato qildi, bunisi to'g'ri topdi, bunisi xato qildi, unisi to'g'ri topdi, ikkalasi ham ajr oldi deydi sahobalar. Lekin sahobalardan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilar, shariatda mana shu narsa gap bor degan gap rivoyat qilingan bo'lsa, hammasi ishonchli hisoblanadi. Shuning uchun ham sahobalarni so'kishlik yaxshi emas. Bu bitta misol. Sahobalarga asosiy ta'nani shiyalar otgan, shiyalar so'kkan, hozir ham o'sha so'kadi. Sababi nima desa, shiyalikni siyosiy ideologiya sifatida maydonga kelishiga musulmon ummatiga qarshi bo'lgan toifalar moliyalashtirgan, uni tuzgan shunaqa qilib. Ular shu tuzayotgan paytida qanday qilib bularni biz mahkam ushlab qolsak bo'ladi degan savolga ular sahobalarni so'kish orqali ekanligini tushunib yetishgan. Bu bitta misol. Endi bugungi kunda ham shuni misollari bor. Kim taassub bilan islomga ta'na yetkazayotgan bo'lsa, o'sha odamda shiyalikdan bir maraz bor. Shiyalikdan bir kasal bor. Bugungi kundagi ulamolar, islom ummati tan olib turgan, gapini qabul qilib turgan ulamolarga ta'na otayotgan har bir inson qalbi maraz, nifoq o'rnagan inson hisoblanadi. O'sha hozirgi kundagi besunnatlar, mana Facebookda troll bo'lib olib musulmonlarga qarshi fitna qo'zg'ayotganlar, yana qaytarib aytaman, jurnalistlar, fosiq jurnalistlar, alkash jurnalistlar, musulmonlarni, ummatni katta-katta zotlariga ta'na toshi otib, ustidan masxara qilayotganlarning barchasini qalbida eng kamida nifoq bor. Eng kamida bir maraz bor. Bu islomga bo'lgan ta'na hisoblanadi. Masalan, meni shaxsimni hech qanaqangi aloqasi yo'q. Men bir xatokor, nisyonkor bir insonman, lekin meni shaxsimda mana musulmonlarni bittasi deb turib islomga ta'na qo'zg'atmoqchi bo'lganlar o'sha shiyalikdan dastlab payg'ambar alayhi salatu vasallamning olib kelgan diniga guvoh bo'lgan sahobalarga ta'na otishlikni bir marazlardan biri. Shuning uchun ehtiyot bo'lish kerak. Sahobalarni so'kishlik gunoh kabira hisoblanadi, eng yengili bu. Uni o'ldirish masalasi, unga jazo masalasi u mahkamana masalasi. Mahkama shunaqangi sharoitlar bo'lsa, ya'ni masalan bir odam sahobani so'ksa, unga so'z erkinligi bu, inson huquqlari deb turib unga huquq berib yuborishlik to'g'ri emas. Bu demokratiya degan gap emas bu. Mana bugungi kunda ham podshohlarni, bugungi kundagi prezidentlarni so'kishlikka alohida qonunlar bor. Amerika prezidentini so'kilsa, misol uchun, men misol tariqasida aytayapman, men bilaman, lekin ko'p davlatlarda shunaqa qonun bor. Prezidentni haqorat qilsa, unga yo qamoq, yo moliyaviy jazo bor. Jazo bor. Buni davlatlar qiladi. Musulmonlarda ham bu 1400 yil oldin islom shaxsiyatlarini, islomga taalluqli bo'lgan insonlarni haqorat qilishlikka jazolar bor. U jazolarni mahkama belgilaydi. Ba'zan vaziyat ko'tarsa uni kaltaklanadi.
ba'zan uni qamab qo'yilgan, ba'zida unga qatl joriy qilingan. Buni o'sha mahkama jamiyatga foyda tegish holatda joriy qiladi. Buni xiyonat sifatida ko'riladi. Masalan, siz mana O'zbekistonda yashayapmiz, yoki mana Amerikadan WikiLeaks'ni anaqasi qochdi, yoki mana Snowden qochdi Rossiyaga. Qaytib borishlik uchun nima deyapti? Meni tirik qolishimga kafolat bo'lsanglar qaytib boraman deyapti. Nimaga o'ldirishi mumkin uni? Nimaga o'zini butun dunyoga demokratik davlatman degan jamiyatni o'ldirishi mumkinligidan qo'rqiyapti? Maxfiy hujjatlarni tarqatib olgan. Chunki u xoin u. O'sha davlatiga nisbatan xoin. Unga mahkama sifatida u davlat jazo berishlikka o'zini haqli deb biladi. Bunaqangi narsani titaman desangiz, u juda ham fasod bo'ladi. Eng katta yomon taktika darvozani bir tomonga qurib olib, faqat o'sha tomonga tepaverish. Unaqa qilsangiz, bir kun emas, bir kun u to'p darvozaga kiradi. Ikki tomonga darvoza qo'ying, siz islomni mana shunaqangi ta'na qilyapganingizda, islomga mana o'rniga mana davlat bor, o'sha davlatni nima deysiz? Deng, keyin ko'rasiz kimni darvozasi yirtilib yotganini. Islom shariatiga, musulmonlarga ta'na yetkazadigan har qanday shaxsiyatga jazo qo'llaniladi. Eng yengil jazo, eng mana masalan biz hozir qo'limizdan kelmaydi ularga jazo berish. Bizni imkoniyatimiz bo'lgan taqdirda ham men unga jazo berishlikni qo'limdagi shaxs emasman. Lekin eng yengil hozirgi kundagi jazo ularni musulmonlar ichida obro'sini to'kib qo'yish kerak. Bu odamni gapi olinmaydi deb qo'yish kerak. Mana masalan Kamoliddin Yo'ldosh. U odamni musulmon islom haqidagi gaplari birortasi olinmaydi. Nimaga? U islomga xiyonat qilgan odamlar. Muhammad Abdulloh degani bor, bir razil inson bor, ana qari tulki deyman men uni. Uni ham gapi umuman olinmaydi. Shariat haqida, islom haqida gapi olinmaydi. Ularni gapini shaxsiy sifatida mayli gapiraversin. Zo'r gapirarlar, lekin islom to'g'risida ular eng xoin insonlar. Mavzu sal jiddiyroq bo'lgani uchun ozgina to'xtaldim bunga. Sahobalar to'g'risida shu. Ularga jazo nima emas hozir so'rayotganda. Sahobalarni so'kishning hukmi nima desangiz, javob shu. Abdulvali Karimov degan kishi, assalomu alaykum ustoz, qilayotgan ishlaringizga xayr bo'lsin. Yaqinda bitta firma uni tovarini ko'p sotib berganimiz uchun bizga bonus sovg'a berib ketdi. Shuni hukmi qanaqa bo'ladi? Sovg'a deb foydalansak joiz bo'ladi. Sovg'a berishlik, shunga o'xshagan aksiyalarni o'tkazish ham yaxshi. Masalan, falon ishchimiz agar falon foizdan ko'p narsa sotsa, unga falon bonus beramiz desa, u joiz. Shariatda mukofot sifatida qiziqtirish ma'nosida bunaqa narsalarga ijozat bor. Jek London degan kishi, sunnati muakkada va sunnati zoidani qanday farqlaymiz? Ko'p joylarda sunnat deb umumiy ma'noda aytiladi, lekin muakkadami yoki zoidami aytilmaydi debdi. Xo'p, uni o'zini alohida ta'riflari bor. Sunnati muakkada ta'kidlangan sunnat. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam hatto uni ba'zida so'z bilan ham ta'kidlaganlar yoki umuman tark qilmaganlar. Ta'kidlangan sunnatlarga kiradi bular. Buni endi o'sha ta'rifini amalga kelgan rivoyatlarni bilib qilinadi. Bunga oyat karima bor. Alloh taolo Nur surasida marhamat qiladi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Fal yahzaril ladina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun au yusibahum azabun alim degan sadaqallohu alazim. Allohning payg'ambari, ya'ni uning amriga xilof qiladiganlar ehtiyot bo'lsinlar. Ularning boshiga bir fitna yoki alamlantiruvchi azob kelib qolishi mumkin degan oyat. Mana shundagi an amrihidan murod an amri rasulihi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning buyruqlariga xilof qilganlar degan, shuni sunnat muakkadalar deydi ba'zilar. Mana hozir ba'zi gaplar ham chiqyapti. Juma namozini avvalgi 4 rakat sunnati yo'q ekan, peshindan oldin ham 4 rakat yo'q ekan, 2 rakat o'qish kerak ekan degan ixtiloflarni qo'zg'aganlariga quloqimiz chalinib turibdi. Rivoyatlar bor. Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhu'dan rivoyat bor. Jumadan oldingi sunnatlar, jumadan keyingi sunnatlar, Imom Buxoriyni alohida boblari bor. Jumadan oldin o'qiladigan sunnat, jumadan keyin o'qiladigan sunnat. Imom Buxoriy rahimahulloh bu to'g'risida fiqhlari boshqacharoq, to'g'ri. Lekin jumadan oldin o'qilgan sunnatlar bor. Peshin namozini o'rniga o'tadi degan gaplar bor. O'sha o'tishligi xuddi peshin namozi bilan bir xil sunnati ekanligiga dalolat qilgan dalolatlar bor. O'shaning singari ular sunnat muakkadalariga kiradi. Sunnati zoidalar payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning o'sha o'zlariga tegishli xulqlariga, xilqatlariga tegishli sunnatlar deyilgan. Buni endi ajratib aytishlik o'rni kelganda aytiladi. Aytmayotgan odamlar
balki ko'pchilik biladi deb aytayotgan bo'lishi mumkin. Aha. Alex Ametov degan kishi, assalomu alaykum, taqsir, savolim bor edi. Birinchisi, vitr namozini namozga niyat qilgan vaqtda xufton namozining 3 rakat vitri deb niyat qilamizmi yoki vitr namozini o'qiyman deb niyat qilib ketaveramizmi? Ikkinchisi, namoz vitr namozini o'qib uxladik. Kechasi uyg'onib ketib, tahajjud namozini o'qish mumkinmi dedi. Xo'p, birinchi savolingizga vitr u xuftonning namozi emas, vitr alohida namoz, vojib namozlardan. Xuftonning vitr namozi degan niyat qilish shart emas. Vitr namozini o'qishlik niyat qildim deb qilaverasiz. Va afzali shu, vitr bir musulmonni namozlarini oxiri bo'lishga harakat qilish kerak. Iloji boricha tahajjudni o'qigandan keyin vitrni o'qigan afzal. Agar shunga uxlab qolmaslikka ko'zi yetsa, lekin ko'zi yetmasdan turib xuftondan keyin vitrni o'qib olgan bo'lsa va kechqurun tursa, bemalol tahajjudni o'qiyveradi, uni zarari yo'q. Pastda yana ba'zi kishilarimiz savolimizni o'qimay tashlab ketyapsiz deyishibdi. Savollarni ko'rmayapsiz. O'sha ko'rmay qolganlar qaytadan tashlayveringlar. Inshaalloh biz harakat qilyapmiz hammasiga javob berishlikka qo'limizdan kelgancha. Shohruh Xalilov degan kishi, assalomu alaykum. Har bir darsingizni eshitib kelmoqdaman. Asr namozidan shom namozigacha bo'lgan vaqt ichida qazo namozini o'qisa bo'ladimi? Javob uchun oldindan rahmat. Bo'ladi, qazo namozlari vojib o'qishlik, o'shaning uchun bo'ladi. Nafil namozlarni asrdan to shomgacha o'qib bo'lmaydi deb aytdik. Demak, nafil deb qaytlaganimiz o'zi qazolarni o'qishlikka ijozat beradi. Shunda ham iloji boricha quyosh botishiga 10-15 minut qolganiga qadar o'qish kerak. O'sha paytga borganda o'qimagan ma'qul. Aha. Diyora Zubayr degan kishi, yoshlikda o'qimagan namozlarini qazosi o'qiladimi? Agar o'qilsa, qay tartibda deb. Ha, buni aytuvdik oldin ham. O'sha kunlik tartib qilib olish mumkin. O'sha tartib asosida ertalabki bomdod namoziga azon aytib olib, qolganlariga takbir bilan o'qiyveradi. Tartib bilan sekin-asta eng oxirgi namozim degan niyat bilan o'qib kelaveradi. Beko Saidrahmonov degan kishi, assalomu alaykum. Ahli kitobni so'ygani halol deyishadi fiqhda. Shu haqda mukammal tushuntiring debdilar. Ahli kitoblarni o'sha o'zlarining kitoblariga muvofiq holda so'yishligi halol. Ya'ni ahli kitoblarni o'zini kitoblarida ham ular Allohning ismi bilan aytib so'yishligiga buyurilgan. Mana Taqiy Usmoniy hafizahullohni Buxus degan kitoblari bor. Shunda bu masalaga asosli to'xtalganlar. Shu narsalarga e'tibor berishimiz kerak. U kishi shu so'yish masalasida nadomat qilib aytganlarki, so'yish masalasiga yahudiylardek biz e'tibor qaratmaymiz. Yahudiylar juda e'tibor qaratadi. Lekin biz o'zimizni so'yishlarimizga e'tibor qaratmayapmiz. Falon ahli kitob so'ygan desa yuboryapmiz. Lekin ular to'kda o'ldirib so'yyapti ba'zi joyda. Ba'zi joyda urib o'ldirib keyin so'yyapti va boshqa shariatga o'zlarini dinlarida ham to'g'ri kelmaydigan holatda so'yyapti. Shuning uchun juda ehtiyot bo'lish kerak. Ayniqsa tovuq masalasi. Tovuq yeyadigan odamlar ham juda ham ehtiyot bo'lish kerak. Mana apparatda so'yadigan joylar bor. Apparatda so'yilgan tovuqni harom bo'ladi. Unga apparatni yoqayotgan bismillah allohu akbar aytdik degan deydi ba'zilar. Uni qildik deydi, buni qildik. Bularning barchasi yechim emas. Yechim o'sha ma'lum bir kishilarga oylik berib turib, bismillah allohu akbar deb so'ydirish kerak har bittasini. O'sha tomonga qaratish kerak. Keyin qaynagan suvga sovib olib, 60 gradusdan qaynoq suvga solib, uni yana ichidagi yomon narsasini unga aralashtirib yuborishyapti. Ushunaqa narsalarga e'tibor berish kerak. Ahli kitoblardan masalan, ko'p tovuqlar yoki go'shtlar kelib, ustiga halol deb yozib qo'yibdi. O'sha halol degan yozuvga ishonch yo'q. Qaytarib aytaman, bugungi kunda biz sahobalar davrida yashamayapmiz. Odamlardan pul deganda vijdon qochib ketgan. Pul desa hamma narsani qilishyapti. Misrga baliq borgan bir paytlar. Baliq ustiga yozib qo'yganimiz shar'iy yo'l bilan so'yilgan deb. Baliqni so'yish shart emas. Mana shunaqangi xiyla bor, xiylalar bor. Pul uchun hamma narsani qilishyapti. Shuning uchun musulmon odam luqmasiga e'tibor berish kerak. Bergan savolingiz uchun rahmat sizga ham. Bu batafsil tushuntirish uchun ancha mavzu bu. Butun boshli kitoblar yozilgan. Inshaalloh bu narsalarga sekin-asta harakat qilib to'xtalarmiz kelajaklarda. Mo'min Ergashboyev degan kishi, tasbihda oyatlar kursini o'qiganda ba'zilar o'zlariga dam solib siflaydilar. Buning asosi bormi va boisi nima deb so'rabdilar. Dam solish asosi bor. Payg'ambar alayhissalom har kim yotishdan oldin dam solib yotardilar. O'sha ma'noda qilishayotgan bo'lsa zarari yo'q. Ko'p savollarni chalaz kelyapti, ya'ni savolim qolib ketdi. Butunini Oybek Nizomov degan kishi, mana savolim o'qilmadi. Qur'onda tortishib bo'lmaydimi deb savol beribdilar.
Nima Qur'ondan tortishib bo'lmaydimi debdilar? Ya'ni bu savolni asl boshqa qismi bo'lsa kerak. Qur'ondan tortishib bo'lmaydimi? Ya'ni nima demoqchisiz? Ya'ni ilmiy ma'noda mujodala to'g'risida Qur'onda al-jadal fil Qur'an degan bahs bor alohida. Bu ma'noda so'rayotgan bo'lsangiz, Qur'onda qanaqa mujodala qilish, qanaqa tortishuv, ilmiy bahslar to'g'risida alohida ko'rsatmalar bor. Vajadil hullati bil vajadilullati vajadilhum billati hiya ahsan. Ular bilan eng go'zal suratda mujodala qiling ahli kitoblar bilan degan ma'noda oyatlar bor. U mavzuni yaxshi bilsangiz zo'r. Hech narsani bilmasdan turib bitta oyatni ushlab olib turib hammaga sakrayverish bo'lmaydi, lekin to'ppa to'g'ri bu ma'noda unaqangi tortishib bo'lmaydi. Yana bir hadis bor, payg'ambar alayhisolatu vasallam Qur'onni Qur'onga urushtirmanglar deganlar. Oyatni oyatga urushtirmanglar. U oyatni bundagi, bu oyatni bundagi deb. Bunaqa narsalarda mutaxassisga murojaat qilish kerak. Ahli ilmlarga murojaat qilish kerak. Alloh taolo bu yer yuzidan ahli ilmlarning oyog'ini uzmaydi. Albatta yer yuzida ahli ilmlar bo'ladi. Faqat shu ahli ilmlarning sofini topish kerak. Ummat qabul qilgan, sanadi bo'lgan payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan to bugunga qadar silsilada ahli sunna val jamoa aqidasida bo'lgan jamoatlarga bog'lanish kerak. O'shalar orqali ilmni o'rganish kerak, bilmagan, tushunmagan narsasini so'rash kerak. Tortishish ilmsiz holatda bo'lmaslik kerak. Tortishlikka ruxsat bor. Mana Imom Boqilloniyni butun hayotlari tortishish bilan o'tgan. Kitoblarining aksari bahs ustiga qurilgan. Ahli kitoblar bilan ahli al-milal va nihal asarlarini yozganlar botil aqidalarga qarshi bu bor narsa, lekin ilm bilan bo'lish kerak. Vajadilullati vajadilhum billati hiya ahsan, o'sha ilm bilan degan ma'nosini ham aytgan ulamolar. Ilm bilan bo'lsa bemalol mubohasa qilish mumkin. Abdulloh Abdulloh degan kishi vali bilan aloqa qilishni imkoni bo'lmagan holda o'qilgan nikohning hukmi qanday bo'ladi? Bu nikoh botil hisoblanadimi yoki yo'qmi deb so'radi. Nikoh borasida bizda, bizning Hanafilarda nikohni 3 xil natijasi bor. Sahih nikoh, botil nikoh va fosit nikoh bor. Boshqa mazhablarda sahih bilan botil xolos. Bizda fosit nikoh ham bor. Nikoh nikoh bo'ladi, lekin fosit bo'ladi. Bu fosit nikoh qanday desa, nikohdan natija chiqadi. Mahr sobit bo'ladi, nasab sobit bo'ladi, boshqa. U tomoni shu. Lekin vali masalasi turmushga chiqqan ayollarga vali ruxsati shart emas. Bunga hamma ittifoq qiladi. Turmushga chiqqan bo'lgandan keyin unga valining ruxsati shart emas. Turmushga chiqmagan qiz bo'lsa, turmushga chiqqan chiqmagan qiz bola bo'lsa, balog'atga yetgan bo'lsa nikohi nikoh bo'ladi deganlar bizning Hanafiy ulamolarimiz. Sababi deyishgan, qiz o'zini mulkini sotsa savdo bo'ladimi deyishgan. Ha, bo'ladi. Demak, o'zini nikohiga ham rozi bo'lsa, uning gapi nikohga o'tadi deyishgan. Lekin afzali baribir vali bo'lishligi. Bizda guvohlar shart. Valilarni birinchi o'ringa shart qo'yilmagan. Endi balog'atga yetmagan bo'lsa, o'zining savdosini savdo qila olmaydigan yoshda bo'lsa, u qizlarni valisi bo'lishligi shart. Umumiy ma'noda shu. Bunga batafsil kirsak, ixtiloflari ko'p. Nikoh masalasida bizdagi holatlar, jarayonlar juda yaxshi, alhamdulillah. O'sha hamma ota-onani roziligini so'rashi, sovchilik aloqalari bordi keldilar va ko'pchilik guvohlarning maslahati, osh berish, to'y qilish masalalarida mana hazratning kitoblari bor, Baxtiyor oila degan, shunga bir nazar solinsa bunga juda ham yaxshi e'tibor qaratganlar. Shu urushdagi jarayonlar shariatga aynan muvofiq. Shariatga xilof joylarimizni o'rganib, ularni muolaja qilishimiz kerak, qolgan tomonlarimiz yaxshi. O'sha demak, fosit nikohni biz ta'rifini mana hozir qisqaqina aytdim. Fosit nikoh nikoh bo'ladi, masalan, guvohsiz nikoh bo'ldi-da, lekin ko'pchilikka ko'rsatildi. Yoki masalan ba'zi narsalar shartlar topilmay qoldi, nikoh bo'ldi. Ularda keyin natija chiqdi. Nima desa, mahr sobit bo'ladi, nasab sobit bo'ladi va shunga o'xshagan narsalar chiqadi. Buni endi sal mavzusi uzunroq, unga asodir murojaat qilmoqchi bo'lsangiz, mana kifoyaga ham bir qarang va undan tashqari Baxtiyor oilaga ham bir qarab qo'ysangiz yaxshi bo'ladi. Sabirjon Mamayunusov degan kishi: Assalomu alaykum ustoz, Alloh ilmingizni ziyoda qilsin. Savolim shuki, chet elda ishlaymiz. Tovuq go'shtini iste'mol qilish joizmi? Kim so'ygani noma'lum. Hukmi qanday bo'ladi? Hozir aytdik buni, e'tibor qaratish kerak. Iloji boricha o'sha tovuqni o'zingizlar olib kelib so'yib yeganinglar yaxshi. Chet ellarda shunaqa juda ham
Hatto o'sha insonni sog'lig'iga zarar beradigan darajada qilishayotgan joylari ham bor. Shuning uchun yegulik masalasiga ehtiyot bo'lish kerak. Chunki bizdagi har bir faoliyat yegan narsamizdan kasb hosil qiladi. Allohga taqvo qilinsa, Alloh taolo inshaalloh yo'llarni ochadi. Ehtiyot bo'lish kerak. Hammani ham gapiga kiravermaslik kerak. Ya'ni halol deb yozilgan narsaga ishonib qolmaslik kerak. Albatta e'tibor qaratish kerak bunga. Abdurahmon Tillayev degan kishi qazo namozini o'qishga dalil bormi birodarim deb so'rabdilar. Qaytaring. Qazo namozini o'qishga dalil bormi deb so'rabdilar. Bor. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Tabuk g'azotida menikin vallohu alam. Bomdod namozini qazo qilib qo'yishdi. Hazrat Bilal radhiyallohu anhu ga tayinlab aytdilar, uxlab qolmagin dedilar. Lekin u kishi ham uxlab qoldi. Ertalab tursalar quyoshni yorug'i bilan uyg'onishdi. Birinchi Rasululloh uyg'ondilar. Uyg'ondilarda biz shayton maskan qilgan joyga yotib qolibmiz. Turinglar deb hammani turg'izib, bir chekkaga olib borib, boshqa bir o'ringa o'tdilar va hammaga tahoratni yangilab qazoni o'qitdilar. O'zlari ham o'qidilar, jamoat bo'lib o'qishdi. O'sha dalil. Shunga o'xshagan dalillar bor. Qazoni namozni o'qishlik vojibligiga dalillar bor. Aha. Alisher Komilov degan kishi namozga nisbatan qat'iyatli bo'lish, qoldirmaslik, vaqtida o'qish uchun qanday inson o'zini tayyorlashi kerak deb savol beribdi. O'sha namozni o'qishlikka qat'iyatli bo'lish kerak. Yo'q. Aha. Vahid Hasanov degan kishi boya savol bergan ekanlar, ko'p hollarda bir sahoba haqida salbiy fikrda bo'lsa, IShID qatl qilib tashlayapti, shunga so'raganim debdilar. IShIDni faoliyati bunaqangi narsalarda bahona bo'lmaslik kerak. IShID siyosiy bir jamoat, IShIDni qilayotgan ishini islomga aynan islomiy bir faoliyat sifatida ko'rmaslik kerak. IShID pul tikilgan katta biznes, orqasida katta-katta davlatlar yotibdi. Buni siz ham savol berayotgan holatingizda juda yaxshi bilib turibsiz. Bilmasangiz, agar shu narsani bilmayotgan bo'lsangiz, sizda ancha saviyangizda muammo bor, ozgina o'stiring. IShID islomiy jamoat sifatida maydonga surilyapti, harakat qilinyapti islomni xunuk ko'rsatish uchun. Lekin musulmon jamiyatlar, musulmon o'rnak shaxsiyatlar, ulamolarning deyarli barchasi IShIDni inkor qilgan. IShID islomiy jamiyat emas. Uni qilayotgan ishlari odam o'ldirishdan, jinoyatdan boshqa narsa emas. Ular bahona qidiryapti islomni xunuk ko'rsatish uchun. Bahonalar tiqilayotibdi yer yuzida hozir. Aroq ichganda ham o'ldiryapti. Mana yaqinda Turkiyada Reyna degan bitta yangi yil kechasini nishonlayotgan odamlarni kirib 39tasini otib tashladi. Nechtasi yarador bo'ldi. Shularni barchasini IShID bo'yniga oldi. Sababi bahona qidirib yuribdi. Lekin shar'iy dalildan qarasangiz, shar'iy dalildan bu umuman dalil topolmaysiz. Dalil topishingiz mumkin IShID singari bo'lsangiz, islom muhrini ko'rsatmoqchi bo'lsangiz dalil topishingiz mumkin. Lekin IShIDni yana qaytarib aytaman, bizning suhbatlarimizda IShID bunday qilyapti-yu nima degan savolni saviyasi past odamlar beradi. Siz o'zingizga olmang, agar saviyangiz yaxshi bo'lsa, IShIDni kimligini qaytadan bir o'rganing. Uni qaysi tashkilotlar oldinga surayotgani, ularga qaysi tashkilotlar qurol berayotgani, ularni hozirgi holatida qaysi tashkilotlar ushlab turganligini yaxshiroq siyosiy tahlil qilib ko'ring. Ana o'shanda sal savollaringizga saviya kiradi. Yozishdimi? Potdimi sizda? Ketyapti, sal kamayib qoldi lekin. Davom etaveraymi? Yana o'sha kishining savoli ekan. Nimaga tarixchilarning ishlari va islomiy rivoyatlarda ko'pincha bir-biriga zid kelib qoladi? Tarixda talqinlar, islomiy rivoyatlar talqinga to'g'ri kelmaydi. Misol Muaviya va Hazrat Ali mojarosini tarixchilar Muaviyani harakatlarini siyosiy deyishadi. Islomiy rivoyatlarda esa har ikki tomonni oqlab ijtihodiy deyishadi. Nimaga tarixchilarni asosli ishlariga ishonchi yo'q? Shu o'sha bitta saviya muammosi bor. O'qiyotgan narsasida qanday natija chiqarishlik maqsadiga qarab xulosa chiqadi. Tarixchilar ichida musulmon tarixchilari juda ham yuksak ehtirom bilan bo'lgan voqealarni, hodisalarni, foydalarini ko'rsatishgan, islom ummati uchun o'sha joyda katta foydalar chiqqan, lekin qayta-qayta aytishgan, Muaviya radhiyallohu anhu ni yoki Hazrat Ali radhiyallohu anhu larni o'rtasidagi voqea hodisalar payg'ambarimizdan rivoyat qilingan hadislar sifatida rivoyat qilinmagan.
Ya'ni mana shunga amal qilish kerak degan gaplar bo'lmagan. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Uzr, mana vaqtimiz ham cho'zilib uzayib ketdi. Savol javoblarimizni ham inshaalloh shu yerda to'xtatsak, ki iloji boricha savollarni tag o'sha suhbatimizni pastiga yozib qo'yilaversa, imkon qadar biror kunni, biror vaqtni inshaalloh savol javoblarga alohida belgilaymiz. Hozir mana vaqt Hasanov aytgan gaplarini xulosalab yakunlab qo'yaylik. Tarixdan ham ulamolar sahobalarning qilgan hodisalarini juda yaxshi rivoyatlarni qilishgan. Nima uchun sahobalarni qilgan rivoyatlariga ba'zi tarixchilarni gapi to'g'ri kelmaydi desa, o'sha saviyani muammosi bor. Saviya ma'nosida islomga qarshi, islomni tashqaridan turib tana yetkazish uchun o'rgangan o'sha orientalistlar tarqatgan xabarlarda shunaqa narsalar kuch berilgan, urg'u berilgan shunaqa narsalarga. Ahli kitoblarni o'sha missionerlik faoliyatlari bor. O'sha faoliyatlarni yurgizgan o'sha Angliya maxsus xizmatlari, Yevropadan boshqa davlatlardan kelgan maxsus xizmatlar islom diyorlariga kirib, bunaqangi hodisalarni til o'rganib, kitoblardan o'zlarini xulosalariga kelib chiqib, yomon tomonlarga burishgan. Mana bitta misol. Bevaga rahim qilish kerak degan gap. Bevani boshini silash kerak, bevaniga rahim qilish kerak degan gap. Ahli iymon bo'lsa, iymonlik, insoflik inson bo'lsa, o'sha bevaga yordam berishlikni ko'zlaydi. Iloji bo'lsa, unga bitta turmush qurishga sharoit berish, oilasidan xabar olishga o'xshagan narsalarni qiladi. Lekin fosiq bo'lsa-chi? Fosiq bo'lsa, iflos bo'lsa, qalbida buzuqlik bo'lsa, o'zi jirkanch bo'lsa, bu gapdan o'sha beva bilan zino qilishlikni tushunadi. Mana bitta jumladan ikki xil ma'noni tushunyapti. Siz aytayotgan tarixchilar fosiqlar, siz aytayotgan tarixchilar na xudoni tan oladi, na taqvoni biladigan odamlar. Ular islom haqida shunaqangi ta'nalarni tarqatishgan. Hali yuqorida aytganimizdek, Zaynab onamiz to'g'risidagi payg'ambarimiz bilan bo'lgan nikohlarini ham qanaqangi qilib bulg'ab tashlashgan. Oysha onamiz bilan bo'lgan nikohlarini qanaqangi bir bulg'ab tashlashgan. O'zlaridan kelib chiqib bulg'ashgan. Chunki ular shunaqa odamlar. O'zlarini fikrlarini shu doiradagina shakllantira olishadi xolos. Ularda taqvo sifatida qarash, oxiratni o'ylash sifatidagi tasavvur, zihniyat yo'q. Ularning kitobini o'qib, ularning savolini o'qiganingizdan keyin shunaqangi ahvolga tushasiz. Berayotgan savollaringizdan sizning kimligingiz, qanaqangi saviyada ekanligingiz ko'rinib turaveradi. Mana shu ma'noda aytganlar asar bor. Ittaqu firasatal mu'min fa innahu yanzuru bi nurillahi degan gap bor. Bu sanadida ozgina gap bor, lekin bu gap tajribaviy gap. Mu'minni farosatidan ehtiyot bo'ling, chunki u Allohning nuri bilan tikiladi. Allohning nuri nima desa, shariat ko'rsatgan yo'l bilan tushunadi. Bir odam bilan ikki og'iz gaplashsangiz, uni kimligini, namozxonmi, namozxonmasmi, xudodan qo'rqadimi, qo'rqmaydimi, farosat bilan anglay olasiz. Qanaqa anglaysiz siz? Alloh bergan nur bilan anglaysiz. Siz berayotgan savollaringizdan sizni o'sha Yevropadagi fosiqlarni xabaridan ta'sirlanganingizni sezib turibmiz, ko'rib turibmiz. Buni nechchi suhbatdan beri shuni aytyapmiz. Alloh sizga isloh qilsin sizni. Siz agar haqiqatda din, shariat to'g'risida ma'lumot olmoqchi bo'lsangiz, asl kitoblarni o'qing. Fundamentni to'g'rilang. Bizda qadimdan ulamolarimiz dastlab matn kitoblarini o'qitadi. Mana ba'zilar muxtasarga ta'na qilyapti. Nimaga matn kitoblarini o'qitadi? Chunki bir kitobni o'qib borsangiz, oxiri esdan chiqib qoladi. Oxiriga borganingizda boshi esdan chiqib qoladi. Arablarda shunaqa gap bor. Hafiztu shay'an va nasaytu minal ashiya deydi. Bir narsani yodlayman deb juda ko'p narsani esdan chiqarib yubordim deydi. Bu insonning zihniyati. Nimaga biz ulamolar oldin matn kitoblarini yodlatishgan? Muxtasarni yodlatishgan, amolini yodlatishgan, fiqhul akbarni yodlatishgan, tahoviyni yodlatishgan. Chunki matn yottursa, keyin qanaqangi kitoblarni o'qisangiz ham orqaga qaytib kelasiz. Haligi matnni tasdiqlaydigan manba sifatida qo'lga kiritib olasiz. O'shaning uchun bu narsa foyda bergan. Sizda matn yo'q, matnni yod bilmaysizda, nimalarnidir sizga savol berib eshittirgan odamlarning gapiga ta'sirlanib, ularning ta'siriga tushib, ko'p narsani esingizdan chiqarib qo'yib turib, fitnaga kirib qo'shilib ketaverasiz. Shuning uchun ham Alloh subhanahu va taoloning diniga haqiqatda ixlosli, xolis bo'lsangiz, dinni haqiqiy manbadan o'rganing, matnlarni o'qing. O'sha matnlar bilan siz oldin o'zingizni immunitetingizni to'g'rilab oling, ana undan keyin har qanday savolga
mana shu hozirgi saviyangiz bilan inshaalloh yaxshi ma'noda javob bera olasiz. Birodarlar, men suhbatimizni to'xtatamiz. Hozir savol javoblar bu ketishda ancha uzayib ketyapti. Alloh nasib qilsa kelajakda bu savollarga ham alohida vaqt o'rgatamiz. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizga o'zi manfaat bersin. Xato, nuqson, xatolarimizni o'zi afv qilsin. Yaxshiliklarni Alloh taoloning o'zidan deb bilamiz. Shayton alayhi la'naning fitnasidan, uni ig'vosidan, vasvasasidan Allohning o'zini panohiga qochamiz. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuk va natubu ilayk va akhiru da'vana anil hamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.